The Harma Productions محصولاته. Bugun biz sog'inib yashayotgan insonlar ajdodlarimiz xotirasiga bag'ishlanadi. Aksariyat hollarda ota o'z farzandi uning uchun qanchalik aziz ekanini aytmaydi. Uni bag'riga bosib, seni yaxshi ko'raman deya olmaydi. Ona esa aksincha o'g'li eshitadimi yo'qmi? Takror-takror aytaveradi. Lekin bu ota o'z o'g'lini kamroq yaxshi ko'radi degani emas. Ona farzandini qanchalik yaxshi ko'radi? Bu savolga hech kim javob bera olmaydi, hatto onaning o'zi ham. Chunki buni ifodalab bo'lmaydi. Bu ulug' tuyg'u ona mehridir. O'g'lim Rahul mening hayotim, borlig'im. Yash Juhar namoyish etadi. Rollarda Amitab Bachchan, Jaya Bachchan, Shohrukh Khon, Kajol, Hritik Roshan, Karina Kapoor va boshqalar. Market kompaniyasida dublyaj qilindi. Tarjimon Mastura Abduvasilova. Dublyajda artistlardan Mahmud Ismoilov, Gulchehra Sadullayeva, Farziddin Fayozov, Yulduz Hamidova, Fathulla Masudov, Lola Eltoyeva, Shomahmud Shorasulov, Sanobar Sodiqova, Oybek Rixsibekov, Dildora Rustamova ishtirok etishdi. Dublyaj rejissyori Komil Tursunboyev. Ovoz rejissyori Alisher Mahmudov. Muharrir Marhabo Nasriddinova. Rassom Sharmishta Roy. Сценарий муалифлари Шина Парих, Каран Джохар. Бастакорлар Джатин Лалит, Сандеш Шандилья, Адеш Шривастава. Тасвирчи Киран Деуханс. Продюсер Яш Джохар. Режиссер Каран Джохар. Goho shodlik, goho g'am. Ota-onamizni asrab avaylaylik. Karan Johar. Kriket bo'yicha xalqaro musobaqaning final o'yinlari nihoyasiga yetay deb qoldi. G'alaba uchun 5 ochko kerak. 9 yildan beri chempionlik unvonini qo'ldan boy bermay kelayotgan jamoa so'nggi zarbadan unumli foydalana olarmikan? Mana o'yinchilar o'z joylarini egallamoqda. Barchaning diqqati shu zarbaga qaratilgan. Tomoshabinlarning hissiyotlarini ko'rib turibmiz. Rohan 5 ochko yig'a olarmikan? Xalqaro musobaqalarda bir necha yildan beri chempion bo'lib kelayotgan jamoa ustidan g'olib chiqish Rohanning qo'lida. Ilojsiz narsaning o'zi yo'q. Hozir buni guvohi bo'lishimiz mumkin. Men Rohanga ishonaman. Bir zarba bilan 5 ochko to'plash? Yo'q, bunga ishonish qiyin. Aytyapman-ku, bu Rohanning qo'ldan keladi. Hayotda biror maqsadni ko'zlab, unga erishmoqchi bo'lsang,
orzuingga yetishmoqchi bo'lsang, avvalo qalbingga quloq sol. Javob topa olmasang, ko'zlaringni yumginda, ota-onangni ko'z oldingga keltir. Shunda qiyinchiliklarni osongina yengib o'tasan. Maqsadingga albatta yetishasan. G'alaba seniki bo'ladi. Faqat seniki. Ushla! Uddaladim dada. Biz yutdik. Men eng zo'r o'yinchiga aylandim. Ota olamanda. Dada, sizni CNN'da ko'rdim. Ko'rinishingizga gap yo'q. Endi bildim kimga o'xshashimni. Xullas, imtihonlarim tugadi. Diwali bayramida uyda bo'laman. Tezroq diydor ko'rsam deyman. Sizlarni sog'inib, o'g'lingiz Rohan. Aytmoqchi, uyga borishdan oldin yo'lda ikki mahbubam bilan ko'rishgani Xaridvarga boraman. Xaridvar? U yerda qanaqa mahbubang bor? Ikkita buvim bor. Xo'p. Yana ko'z yosh qilib o'tiribsizmi? Hech kim ko'z yosh qilayotganim yo'q. Ha, bo'pti, bo'pti. Undan ko'ra menga qarang. Qalay yosharib ketibmanmi? Bas qil, senga hazil bo'lsa bo'ldi. Yana nima gap bo'ldi? Rahul sira ko'z oldimdan ketmayapti. Men ham uni ko'p eslayman. Bir necha kundan beri ko'nglim g'ash. Nimaga? Menga qara. Biz hayotimizni yashab bo'ldik. Men yashab bo'lganim yo'q. Hali uzoq yashash niyatim bor. Mayli. Parvardigor yaqin orada meni chaqirib qoladi. Qaysi yuz bilan boraman? Nima deyman unga? Yemirilgan oilamni tiklay olmasam, nabiramni uyimga qaytarib kela olmasam, qaysi yuz bilan Xudoni huzuriga boraman? Tashvishlanma. Siz Parvardigor bilan yuzma-yuz kelmaysiz. Nimaga? U kampirlardan qo'rqadi. Ha. Yana hazillashyapsanmi? Salom mehribonlarim. Voy Rohan. Bu jonim. Bolagina. Tinchlikmi bu jon? Gulday ochilib ketibsiz. Nimasini aytasan? Hamma shunaqa deydi. Rohan. Bu jon. Xok poyiz upay. Umring ziyoda bo'lsin bolam. Judayam osib ketibsan-ku. Hamma sizga o'xshab baquvvat bo'lavermaydi-da. Bir pas jim bo'l. Nima bo'ldi? Yig'layaptilarmi? Unda hammasi yaxshi. Yig'lamasalar xavotirga tushaman. Ruhi, o'lagini qilsangiz-chi, qizomisizlar? Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi qilsangiz-chi. Ha, deb yig'layverasizmi? Rohan bilib qolsa siqiladi. Sababini so'rasa javob bera olmaymiz. Nima qilay? Axir nima qilay? Rohanni ko'rsam Rahul yodimga tushib ketadi. Nima deysan? Balki hammasini unga aytib berganimiz ma'qulmikin, ha? Qanday qilib axir? Nima deb aytasiz?
Yaş aytmanglar degan, buning ustiga Rahul uydan bosh olib ketganida Rohan yo'q edi. Nima bo'lganda ham bor gapni unga aytish kerak. Nima deb aytasiz? Xo'sh nima deb aytasiz? Axir Rahul Nandinining haqiqiy o'g'li emasligidan, uni asrab olishgandan Rohan butunlay bexabar-ku. Dadang bilan onang Rahulni uyga olib kelishganida u 2 kunlik chaqaloq edi. Jachigina bu chaqaloq darrov hammamizni ko'nglimizdan joy oldi. Nandinining hayoti mazmuniga aylandi. Yoshning esa orzusi ro'yobga chiqdi. 9 yil o'tib sen tug'ilganingdan keyin oilamiz yana ham to'kis bo'lgandek tuyuldi. Hali hamon esimda. Pandit sohib seni baxt yulduzi ostida tug'ildi deb aytgan edi. Sen oilamiz jipsligi ramzi bo'lar ekansan. Akamchi bu haqda bilarmidilar? Ular bu haqda Rahul 8 yoshida bildi. O'shanda bu haqda hech kim hech qachon og'iz ochmaydi deb aytgandi. Hech qachon hech kim. Rahul bizning o'g'limiz, oilamizning to'ng'ich farzandi. Bu haqiqatni hech kim inkor eta olmaydi derdi. Lekin bir kuni kutilmaganda shunday bir voqea yuz berdi. Bu Rahulning biz bilan o'tkazgan oxirgi kuni edi. Diwali bayramida. Raychan xonadoni 10 yil muqaddam. Tvameva bandhu cha sakha tvameva. Amma, oy bu Rohan sibirib ketganini qara. Ko'ylagi ham to'g'ri kelmayapti. Ammajon, amma deganing nimasi? Xola degin. Raviran tvameva tvameva sarvam mama deva deva kabhi khushi kabhi gham na juda honge hum kabhi khushi kabhi gham O'zing yorliqqa egam. Duodaman men har dam. Didoringdan ayirma. Xoh shodlik, xoh g'am. Jamolingni ko'raman qayga boqsam men yolg'iz seni derman xoh shodlik xoh g'am meri saso me tu he samaya mera jivan to he tera saya meri saso me tu he samaya mera jivan to he tera saya
Hoy jonim, qachon kelishimni qayerdan bilar ekansiz? شوشبا ای خدا اوگه که گنمدن قنچلی خورسم من بینم سوالم باره خود سینگه راس خط یازدم فاکسی باردم لیکن برون تسگه هم جواب آمدم نگه یازمدی حقلش لبلن بنددم نینا
Faqat ishlar bilan bandmiding yoki bitta yarimta qiz bilanmi? Bitta bo'lganda aytardim, meni bilasan-u. Ha, kamida 10 ta degan? Kamida 50 ta bo'lsa-chi? Ayta qol endi. O'zing nima deysan? Menimcha, xo'sh seningcha? Menimcha Rahul. Nima seningcha, Nina? Menimcha Rahul sen bilan gaplashadigan mendek ahmoq qiz boshqa topilmasa kerak. Qolaversa qizlarni ko'ylini olish qo'lingdan kelmaydi. Shunaqa degan? Mana bunday qilsam yoqamanmi? Bas qil, bas qil Rahul. Boshqalarda bo'larkan. Xo'p, mayli. Aytchi, meni eslading. Rost gapiraymi yoki yolg'on gapir? Yaxshi, unday bo'lsa seni hech ham eslamadim. Xursand qilding. Yo'q, o'zingdan gapir. Bironta tente seni yoqtirib qolmadimi hali? O'zing nima deysan? O'ylashimcha. Xo'sh, o'ylashingcha. O'ylashimcha Nina. O'ylashingcha nima Rahul? O'ylashimcha. Men sendan oldin anavi darvoza oldiga yetib boraman. Yo'q, ey. Ha? Bunga ishonish qiyin. Ey, Nina. Yetib ol, Rahul. Ey, shoshma. Yetib ol. Out, out, out. Ana shunday. Shunday, shunday, shunday. Out, out, out. Yaxshi. Out, outing bilan o'qishdan kech qolasan-ku. Rahmat, xolajon. Mahoriya. Ha. Xo'sh, hisob necha bo'ldi? 114. Biznikilar oldinda. Zo'r-ku, yana bitta chiqib ketdi. Yashavar, qoyil. Akajon, mahol. Bu gal Hindiston chempion bo'ladi. Bir narsa deyish qiyin. Hindiston jamoasiga ishonch yo'q. Kutilmaganda yutqazib qo'yishi ham mumkin. Marahul. Rahmat xola. Yarashib ketdimi? Zo'r. Angliya Hindistonda 47 yil oldin chiqib ketib bo'lgan. Xola, biz kriket haqida gapiryapmiz. Yo, tovba. Oyoq ham shunaqa og'ir bo'ladimi? Bu nimasi xola? Hali ham bog'lashni o'rganmadimi? Katta bo'lsa o'rganib oladi. Siz bog'lab qo'yaversangiz, qachon o'rganadi bu yalqov? Nimaga keldingiz Londoningizdan? Tiling chiqib qoldimi seni? Nima shovqin? Hech nima. Ruhanga ovqat beraverib, bo'g'irsoq qilib qo'yibsiz-u. Ha, kuling, kulavering. Men ham xushga yuborsa sog'inib qolarsiz. Xolajon, ayting. Hech hamda, bo'g'irsoq. Oyim sendan ko'ra ko'proq meni yaxshi ko'radilar. Xola, qarang, yana boshlayapti. Bo'ldi, bo'ldi, hazillashyapti. Endi bor bo'lmasa kech qolasan. Sizni rosa ham sog'indim, oya. Men ham seni sog'indim, o'g'lim. Endi sira tashlab ketmaysan, ha? Yo'q, faqat bir shartim bor. Meni ana bu bo'g'irsoq o'xshab semirtirib olmaysiz. Yaxshi. Nandini. Nandini. Hozir ketyapman. O'g'ling kelib meni unutib qo'yding. Bo'yin bog'ini bog'lab qo'y. Shuni ham men sizga eplay olmaysiz, ha? Mana endi Yashvardan Raychand xonimga o'xshayapsiz. Rahmat. Sog' bo'ling. Morning. Salom Ahmad. Salom sir. Malajadan fax keldi. Bugungi barcha uchrashuvlarni bekor qiling. Soat 11 ga o'g'limni chaqirtiring. Xo'p bo'ladi sir. Vertolyot chakki emas, ha? Ha. Yana ikkita sotib olamiz. Bu sen uchun o'g'lim. Bugundan boshlab Raychand kompaniyasi seniki bo'ldi. Sog' bo'l. Siz ham dada. Kechirasiz dada. Seni buvang ta'zim qil. Judayam zo'r odam edilar. Katta odam. Qara, qara. Savlat to'kib turibdilar. Buyuk siymo. Bunaqasi bo'lmasa kerak. Ba'zan men ham ularga o'xshab turgim keladi. Mundoq, mana mundoq. Ey, senga hali bor. Kechirasiz. Bilasanmi, Rahul? 30 yil muqaddam. Dadam xuddi mana shu yerda turib, hozir senga aytmoqchi bo'lgan gaplarni menga aytgan edilar. Hayotda ko'p yo'llar uchraydi. Sen esa shunday yo'ldan borginki, u to'g'ri bo'lsin. Qoqilmay, yiqilmay yurgin. Birovga bosh egma. Xonadonimiz nomiga dog' tushiradigan amallar qilmagin. Boylik ortirish hammani qo'ldan keladi, lekin hurmat ortirishni hamma ham eplay vermaydi.
Dadamning aytgan har bir gaplari hali hanuz esimda. Uni hech qachon unutmayman. Sen ham yodingda tut, o'g'lim. Oilamiz an'anasiga rioya qilaman deb so'z berdim. Oilamiz shaniga dog' tushirmayman deb va'da ber. So'z beraman dada. Oilamiz shonini ko'kka ko'taraman. To'tirik ekanman, oyim ikkovingizni baxtli qilish uchun harakat qilaman. Takur sohibning hamma shirinliklari sotilib bo'lindi. Rostdanmi? Qanday qilib? Bir xaridor kelib, shirinlik yemasam tura olmayman desa bo'ladimi? Takurlarning shirinligini kasal odam yesa tuzaladi, sog' odam yesa o'zing bilasan, yugurib borib. Lekin qaytadi. Ya, hazillashdim, xodim, hazillashdim. Qayeringizga tegin? Odam bo'lib keting. Ruxsat! Hoy, baqirma. Ruxsatnikiga sovchilar kelishgan. O'tir qizim. Salomlash. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Uyjon, ko'zingizni oching, kelin keldi. Assalomu alaykum. Mashallah. Ko'stemasin, ko'stemasin. Oyda kina ekansiz, kutganimdan ham ziyoda ekansiz, qizim. Aylanib ketay. Yo'q, men emas. Mana qizim Ruxsor, mana. Muxtor? Muxtor emas, oy, Ruxsor. Ruxsor degin? Ha, Ruxsor. Ruxsor. Nima? Biz yutdik. Qizim og'ir, vazmin, odobli. Biz yutdik. Xudo, nima bo'ldi? Og'ir, vazminli. Qizingizni yoshi nechida? 100 ochko. 100. 100 yoshda ekan. Nima? 3 yosh? Hadiba 21 ga to'ladi. Yoshgina narsa ekan, ko'stingmasin. Biz Laknaudamiz. Bu yer chandnicha o'ka? Kim? Sachin! Esimdan chiqdi. O'g'limni ismi Ashfaq. Sachin? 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 Agar boshqasi bo'lsa... Yo'q, qizilmisiz? Bu... Sachin... amakisi. Rahmatli amakisini ismi. Ha, Rosa yaxshi ko'rardi. Qizim har safar xursand bo'lganida o'shani eslab turadi. Rostana? Ha, shunday. Joy jannatda bo'lsin! Bor endi, ket! Hali ikki o'y kiriki jinnisi bo'lib qolaringmi? Shoshmay turlaring, dadangga aytib ta'zirlaringni berdirayki. Voy, o'lmasam kechiring. Dada! Ya, Saida, meni qo'yaver. Bular yana nima qildi? So'ramang, sal qolsa shunday sovchilarni qo'ldan chiqarib yubordik. Nima? Ha? 180 ga 100. Qon bosimingiz oshgan. Nega oshadi? Sendek qizlari bo'ladi-yu, oshmaydimi? Oyi! Kerakli dorilarni yozdim, vaqtida ichib tursin. Xo'p bo'ladi, rahmat. Yaxshi boring. Xayr. Qanaqa odam so'zi o'zingizni ehtiyot qilsangiz bo'lmaydi. Men yaxshiman. Xolam to'g'ri aytyaptilar dedi. Sen jim tur, sen bilan gaplashmayman. Nega endi? Nega emish, Saidani nega xafa qilyapsan? Yo'q, akajon, men shunchaki hazillashgandim. Ana xolos, siz ekanda qizlarimni erkalatib yuborgan. Bu ikkovi o'z qizlarimdek-ku. Qo'ying bu gaplarni. Bir xushxabar aytaymi? Qizim sovchilarga yoqdi, to'yga rozi bo'lishdi. Yoqdingmi? Ha. Yaxshilab qarashmadimi, nima balo? Qoch, nari tur. Endi bizni tashlab ketarkansan-da. Qiz bola birovni xasmi deyishadi. Men dadamni hech qachon tashlab ketmayman. Men ham. Unda men keta qolay-a. Nega bunaqa deysiz, dadajon? Ha, qizim, ha. Bir kun kelib turmushga chiqishing kerak-ku baribir. Xudodan tilagim shuki, senga uylangan yigit seni mendan ham ko'proq yaxshi ko'rsin. Yo'q. Unaqa odam dunyoda yo'q, dadajon. Men borman-ku. Jim bo'l, Rahul. Shunaqa ham bo'ladimi odam? Kechir, xon. Ziyofatda na raqsga tushding, na birov bilan suhbatlashding. Loqal menga chiroylisan deb xushomadam qilmading. Bugun juda ham chiroylisan, Nena.
راستم؟ عجایب سنده می عجایب الگان چمان یقال کسیم ده اوی نه نه سی راستنم چرا لیسن؟ اشتیف سم؟ راست اتیف سم؟ اوزی نمد بوی لیسن؟ میانم چه نمسین اینچه میانم چه رخول نمسین اینچه نه نه میانم چه رخول سینو اینگه کرشین کرک اوزم هم کت مخشوب ترگنه دم اصلاد کنی چون رحمت خیلی تون بایر بایر ها خالی گی گپم گلغانه ده دنیا دگی این اوزون دریا قیسه نیل ایشانچینگیز کامل ما شو جواب ما یماغ زینه سلام داده آیه بوه خالی سم بولسا داده اونو تیچ خوی رخول خوب بولد داده آیا نمه خلیب سلا؟ نمه بولرده دادم نه تغلگن کلرگه سرپریز درلشی یپده راقه بقلا ایچی ده گپ درمهیده بونه ایچ دوله اوقت ده بغرسانه رخو زیافتن ارتقیت سمه؟ آیا زیافتلرگه سره یم داقتم شونه قدیه بو جهتین ددنگه اخشمهیده ددن یاشتیکلرده بونده زیافتلرنه کنده قلمستلر چونکه زیافت ده قزلر کوب بولرده ده نندینی دده این چرایلی قزلرنه دیم زیافتلرنه یختررده لر نندینی جی اگر چرایلی قزلری قرمسم سزده قیردن تاپردم بو بلن نمادم اخچسان اغلم اخر نندینی نه آتن تاپو بیرگن کو اولر نندینی نه بر کورستایا یختررب قالگل لر شونه کلن قلمان دیب تر بولگل لر سوچیلیکه بارگنده سیب سورگنلر یم اسمده سیب ارنگه کلن اویدن میخرو مخبت بلن برگه ازون نروان آلیب کلسن دیب خزلش کندلر یخش عادتلرمز بار کلن اوینین کتلر تلا برشده اکس خالده بو یاشلرگه ایشانه بولر مده نما؟ یکوی جان اینده بو گفلر قیاده حاضر خمس وزگر گیدگن کش نرسه اوزگر مگن نندینی حاضر که یخشلر باشقا چه کش نرسه اوزگر مگن من این باق چیدم که کش نرسه اوزگر مگن لیکن من نمه دادم اوزگر مگن تمام قز جمال خیالن آلده و دلگه ایشک آلوون سالده جم بول اوزین جم بول خانرال اشفاق جناب لره خالیگی چه اونو کورمدیک بزنی کیو بوله بلن کچون تنش درستن بگو کورسن اتای سیم بلن چرشکن کلدلر کین مینگه فکرین ایتسن مین نمه یم دردم لکن او دنم اشکلده او شایر شایر او بلن راست چکشارگم مزده یوهوی نیگه انده چونکه بزم بازده شیر یازب درمز وای بو اینده سیزن شایره انجلی بگیم دیب چکرار کم مزده شیر ایتی برایم شیر ایتی ایتی اولرنی خر بره بر آلم های های سیکن اولرنی خر بره بر آلم بره رخصار بره شخالم های جنده وای برگه بایده ایمه بگنگی روزنامده یش ساخب بلن اغلرنی رسمه چکده وای کنه بر کوره ایلیک چه یوک یوک آدم کوره اینه یوم بار ertaga katta xo'jayin 50 yoshga to'ladilar ziyofat berishadi ko'p odam keladi men Nandini xonimga aytdim agar shirinliklar kerak bo'lsa Chandini chavoqnikini oling anjili qizim o'z qo'llari bilan tayyorlaydi dedim rostdanmi ular nima dedilar rozi bo'ldilar sharmanda qilma tag'in ruxsor ikkoving patnisni olib boringlar xo'pmi esim qursin ertaga dadamni tug'ilgan kunlari yo'q nima bo'pti sal kechroq olib borasizlar shirinliklar baribir kechki payt tortiladi voy boshim isitmam yo'qmi qani yo'q sen nimaniyam bilarding ertaga tuzukroq kiyinib boringlar ha albatta men yangi sariq sarimni kiyib boraman bo'lmasamchi ziyofatdagilarni ko'zi shunga uchib turibdi ruxsor begim bugun qanaqa libos kiyib kelarkanlardi rostdan tentagey toy keldi ketdik yur yo'q men borolmayman qo'ysangchi ko'ryapsan oyimni toblari yo'q keyin qaytarib beraman hoy ruxsor kuyov bo'la bugun keladilar a uf qayerga kelib qoldik buncha badbo'y bu yer o'zingdan kelyapti oyim xolaga dori berib yuborganda xos berdi ozgina uxlab olsangiz bosilib qolardi oyijon
Anjali, qayerdasan? Shu yerdaman, dada. Bunki iflos bozor bo'lmasa. Akam qayerga ketdi ekan? Do'kon yopiq, soat 10 da keling. Yaxshi. Ash fuck you. Men Ruxsatingiz bilan she'r ko'paytsam. Gar yovuz yomonlik istar irsa nima bo'ladi? Bilmadim. Nima bo'ladi? Baski baribir xudoning xohishi bo'ladi. Ofarin. Endi siz ayting. Qani kapitan? Qo'y bo'g'irsoq, seni charnichoqqa kirishga haqqing yo'q. Nega endi? Bizda qoida bor. Kirmoqchi bo'lsang, tez aytishni ayta olishing kerak, tushundingmi? Chanduni cho'risa, chanduni chevarasini charnichoq chorahasi chiniqtirib cho'g'iltirdi. Qani bir aytib ko'rchi? Kechirasiz, nima aytishim kerak? To'xtang. Jim, to'xtang. Xo'p. Yana bitta aytay. Bitta. Yaxshi. Ishq degani oson ermas. Agar bilsangiz. Xo'sh-xo'sh. Otash misoli kuydirur. Agar chindan sevsangiz. Chanduni cho'risi chevarani quyog'ini meydi. Men bilan uchrashganingizga keldingizmi? Yo'q. Men xolamni oldilariga keluvdim. Uni erkalab xola deysizmi? Albatta. Boqib katta qilganlaridan keyin. Boqib katta qilganlaridan keyin? Ha. Unday bo'lsa, Alla aytib uxlatganam dersiz. Ha. Chanduni chevarasi chorrahada ko'milibdi. Ana kabutar. Qo'y, ushlayla uni. Xo'sh, to'y qachon? Kimniki? Siz bilan. Unikida. Xolamga qanday qilib uylanaman? Rosa hazil kesh ekansiz, shunaqa odamlarni yoqtiramanda. Akajon, akajon, qayerdasiz? Men ruxsorga, Ashfoq menga juda yoqdi deyman. Ma'zur tutasiz. Kim u Ashfoq? Ashfoq kim deysizmi? Chindan ham rosa hazil kesh ekansiz-u. Shunaqamanda. Saida xolani uylari qayerda bilmaysizlarmi? Ey xudo. Xo'sh, nima bilasiz u haqda? Hech narsa bilmayman. Ha, meni xolam, ya'ni sizni bo'lajak qaynonangiz Saida begim. Bilasizmi qayerda ishlaydilar? Katta odamni saroyida. Raychan degan odamni eshitganmisiz? Uzr, menga qarang. Eshitgan bo'lishingiz kerak. Bugungi ro'znomada suratlari chiqibdi. Rostdanmi? Ha, birinchi betida. Ko'rdingizmi? Yo'q, ko'rganim yo'q. Keling, ko'rsataman, keling. Qana, ro'znoma o'qimayman-da. Mana shu. Yash Vardan Raychand. Daha. To'pa to'g'ri. Mana bunisi esa ularning o'g'li. Voy ulay, xuddi sizga o'xshar ekan. Qana, bir ko'raychi. Ha, shu mash vaqt. Voy, ishni rasvo qildim. Yo'q, nega endi shunchaki hazillashdingiz-da? Juda ham hazilkash ekansiz. Aka, meni ko'chan zo'ravonlar quvlashyapti. Yordam beringlar. Bu bola. Men ukam bo'ladi. Bo'g'ir sog'im. Menga qarang. Rostdan ham juda ham hazilkash ekansiz. Yaxshimisiz? Men Ashfoqman. Ey, menga desa undan kattasi bo'l. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Bo'lajak kelinim. Rahmat. Rahmat azizam. Rahmat. Kechirasizlar. Bir daqiqa, iltimos. Mana shu qadahni ko'tarishdan oldin hammangizga bir gap aytmoqchi edim. Yoshligimdan bir orzuim bor.
Uyam bo'lsa dadamga o'xshash. Xuddi ularga o'xshab gapirish, kulish, yurish, turish, xullas har jihatdan o'xshashni istayman. Hozir ham xuddi ularga o'xshab tursam. Lekin afsus, ularga o'xshay olmayman. Hech kim o'xshamaydi. Chunki dadamga o'xshagan odam dunyoda yo'q. Bilaman. Tepada kimdir mendan xursand. Chunki o'sha kimsa meni Yashvardan Raychanning o'g'li bo'lishimga sababchidir. Men bu ismdan faxrlanaman. Rahmat. Ha, dada. Shu fursatdan foydalanib, men va dunyoning eng go'zal uch ayoli. Rahmat. Dunyoning, sayyoramizning va koinotning eng go'zal ayollari hamda mana bu bo'g'irsoq. Hammamiz birgalashib sizga bir gap aytmoqchimiz. Biz sizni juda-juda yaxshi ko'ramiz. Siz bizga aziz va muhtabarsiz. Ko'nglim buzilib ketdi. Ya, nima bo'ldi? Chiroq o'chib qoldimi? Hozir qarab kelaman. Bu jon, men bilan yuring. Xonimlar va janoblar, nima bo'lsa bo'ldi. Bunisi sen uchun, Rahul. Rahmat, dada. Va sen uchun, azizam. 1, 2, 1, 2, 3, 4. तेरा सोना सोनी तेरी पायल چراین خمده آلتن قنغراغین اویله گاخده جرین لطب دلرن مجروح ایله ای روپه تیرا سونا سونا سونی تیری پایل چن چنا چن ایسے چن کے گرد سب کو کھایل کہہ رہا آنکھوں کا کاجل عشق میں جینا مرنا سی شاوا شاوا ماہیا سی شاوا شاوا ماہیا سی شاوا شاوا ماہیا سی شاوا شاوا آلتن قنغراغم نا اوائل امائن میت کن مین اونو جرین لاتو دلارن مفتوم ات کن سونی میری پایل روپ میرا سونا سونا سونی میری پایل چن چنا چن ایسے چن کے کرد سب کو گھائل ko'zlaringni qarosi guvoh. Men hajringda gado bo'ldim, oh. Everybody shava shava, mahiya se shava shava, mahiya se shava shava, mahiya se shava shava. नचले हे शाबा नचले वे नचले हे शाबा अरे आजा गोरे नचले हे शाबा हे नचले वे नचले हे शाबा देखा तैनु पहली पहली बार वे होने लगा दिल बेकरार वे रब्बा मैनू की हो गया दिल जानिए हा
ਆਏ ਮੈਨੂੰ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ilk bor seni ko'rdim u oh holim xarob bo'ldi yo rab bu ne sinoat bu ne istirob bo'ldi dil rozingiz tinglab yor bo'ldi g'oyat baxtiyor bilib qo'ying har kimni ishq aylagay beqaror qadaminga aylay jon fido sadqang bo'lay sadag'ang ketay o'zing kechir meni yo rabbim men sevib qoldim sevib qoldim netay inni qadamom esasse varde rabb se ziyada tujhe pyar de rabb mainu maaf kare rabba khair ya hai mainu maaf kare hayotim xonimonimsan zaminim u osmonimsan sen bo'lmasang ne qilardim men sen panohim posibonimsan sen shava shava mahiya sen shava shava mahiya sen shava shava mahiya sen shava shava ayya tera sona sona soni teri payal chhan chhana chhan aise chhan ke kar de sabko payal keh raha aankhon ka kajal ishq mein jeena marna kama sai shaba shaba mahiya sai shaba shaba mahiya ki shaba shaba hamra ki shaba shaba hamra sai shaba shaba mahiya sai shaba shaba endi bugunga yetar hey nima deding xo'sh nima deyman sen nima Nega meni to'xtatding? Agar to'xtatmasam, nima qilardingiz? Sayritardik, o'ynardik, quvnardik, kuylardik. Sayritardik, o'ynardik, quvnardik. Yana nima edi ya? Ish qilardik. Voy. Qo'y tentak, ketdi yur. Yura qol. Kechirasizlar. Kechirasiz. Voy, kechirasiz kinay. Voy, endi nima qilaman? Kechirasiz. Ruxsora, nima?
یور یور اونو فاکس کلو جوناتین یور سین چی اصل نسخه سنو اوزمز آلو خالین خوب بولده کیچر از خوجین کتا بیرین خوب خوجین بو مین قزم انجلی سزدن کیچرم سورماخچی کیچرم؟ ها هیچ کسی یو خجالت تارت میلر های شاشما قیقه کیچه گی قیان آدان لگی اوچون کیچرم سراش گیرک گو اخر اوزه یخش قز لیکن بر توزک ایش قیان نو کورمه گیم من ویده یم قچان قرمین خاله خاله اوزم گپره خاله خب یخش کیچرم سوره سلام رجن صاحب کینو دگی کشکلرن ایشسم اوزم یو قطب قویم من کیچه سزد کن امر خانی کشق بار باشن جدیم یخش کورم من خاله گیچه ای نمه دیابسن نمه لدیابسن جم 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 نمه دادم کچرم سوره میسن متین تک نمه دادم آخر بوله قاسه این چه کچرم سوره سیز کانو بیردن جورم قال این چه میم ای یوخ یوخ ای یوخ صاحب سیزم هز من سیزن شنده کتا کمت بخا کوزه ایزن سندرب قویدم شنی اوچیان گلدان ها نمه بوزیم پلنه تولشگه تایار من نیچه پل تراده اوزه اینده سایده اوزین چونتر باز کلین میم خامسته سیزنه ده بولده میره دیب ها یوک سیزنه دیب ماز انافه یانه یانه اشکال کلدم شکلی کچری مینه دادم دایم آدم کچرم سوراب کمایب قمیده دیدلر کچرم لی آدم باری که این انسان خساب لنرکن باری گیز که اینگه ساخب من میره کچر دینگیده کچر دم وای بای آدم لرنه باری که این بولده ده مالی می برا کلی که نیمگه سلام دب گویی خوب ما خدا سیدلرنه پنا خدا اسرسن خیر ساخب سزگیم خیر جم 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 کوزه یه نبیت کوزه نسندردم سعیده آب کی تقل یور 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 کت دک کیچری یه نبیت کوزه نسندردم کیچری کوزه آنکه شیر دو قیدم ها شیر ده اون دیوری لر کت دک تو تو ولی دو پاس نیم از کشتیک سیزلر گیتگانم بیزار قز منشی بولده راست اما همی آده بیزاری قلر کم یو فقط چندی چاکتا چندی چاکتا کیم نکرلگی نکره ایلر ساچینی هم یو باسم گیتبده انگلیس چه بلس اما شین چنی هم بلمیده کو Lola kız, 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 Lola Mayli, maktabiga borib nima qilardi? Siz ham qiziqsizlar dada, borgan bo'lsa nima qildi? Nima, Bruno o'ldirgani boribdimi? Nega sirimni ustidan kulishadi? O'rnida men bo'lganimda ularni rosa ta'zirini berardim. Jadi. Ha, o'sha bo'g'irsoqqa qo'shib akasini ham dadrasini chiqaraman. Sachinning oxirgi zarbasi haqqi. Ularni chand necha o'q chorahasining o'rtasida sharmandasini chiqarmasam otamga qiz emasman, ha? Anjeli. Menga qo'yib beravering dada. Siz ularni bilmaysiz. Boyman deb ko'ngliga kelgan ishni qilaverishadimi? زور گپر دیز اوزیز یازگم مسیز ها تنتک سلام سلام یخشی مسیلر کلیلر انجلی مهماندرگ در و دسترخان دیل ییشگه اول بول کلدر بولر او قدیب کلش یبت خورنونو کور میابسیز ما اکیا تو رایت یبتلی بس او قدلنب کلی یبمز بنه قصد کت میده من خاصر یو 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 آواره بومین بس خاصر قیتمز سیزم آواره بومین امایله اسم روخان
Seniki emas, uniki. Puja. Qovo kallasanda. Yur. Hay Puja. Salom Puja. Ko'zlaring muncha chiroyli. Bilib qo'y. Birovni xafa qilish yaxshi emas. Ayniqsa chiroyli qizlarni. Qara buni husnini. Kechirim so'rashi. Ha, bir do'stim aytganida. Odam kechirim so'rab kamayib qolmaydi. Uni kechirgan esa bag'ri keng inson bo'ladi deb. Gapim to'g'rimi? Nega jim turibsan? Kechirim so'ra. Kechir Puja. Bo'pti. Do'stmiz a? Ha, do'stmiz. Xo'sh qalay? Bular do'st bo'lganda, biz do'stlasholmaymizmi? Do'st? Ha, faqat do'st deyapman. Nima, shu ham muammomi? Shunaqami? Ha, do'stim. Qani, qo'lni tashlang. Mayli. Bu boshqa gap. Dadangiz ko'rinmay qoldilar. Ovqat olib keladilarmi yo'qmi? Dadam hozir. Aytyapman, ruxsor, bu yerda bir gap bor. Niyati yomonga o'xshaydi. Anjeli, menimcha u. Nima? Menimcha u. Ha, men ham shunaqa deb o'ylayapman. Tushunding, a? Ha. Senga ham shunaqa tilyaptimi? Ha, ruxsor, sen to'g'ri topding. U do'konimni o'zining qilmoqchi. Ana xolos. Bu qizni nima qilsam bo'ladi? Anjeli, men u seni sevadi demoqchi edim. Sevadi? Ha. Voh, voh, ruxsor begim, senga gap yo'q. Dehlida boshqa qizlar ko'rib qoptimi kim meni sevsa? Menga Chadni Chaukda hech kim qaramaydi-yu. Yashvardaning o'g'li sevib qolarkanmi? Anjeli, men senga jiddiy gapiryapman. Jiddiymish. Kep qoling, ob qoling. Chadni Chaukning eng mazali shirinliklari. Buni turishi 12 rupi. Bir kilosi 30 rupi bo'ladi. Menga qarang, bu shu yoqdimi? Buni tekinga qo'shib beraman. Bu nima deganingiz? Hazillashdim. Men buni yeb ko'rgandim, menga yoqmagan. Ya, qanaqasan o'zi? Bu senga Agradagi Qizil Qal'a bozorini ayniga olamas. A, unda qayerniki? Ya, bu ham Qizil Qal'aniki. Bu yerga olib kelingandan keyin shu yerga bo'ladi-da. Cho'ntagida puli yo'qlar, o'sha Qizil Qal'aga borib yesin. Ikkovi bir-biridan o'tadi. Ha. Juda ham mazali shirinliklar. Alo, Hindiston shirinliklari do'koni to'yga buyurtma berasmi, unashtiruvgami? Ikkovga ham ulguramiz. Shoshib nima qilamiz? Kim bu? Kim bo'lardi? Menda. Kim u men? Ya. Yangi do'stingizni tanimadingizmi? Aytmoqchi edimki, bolalar bayramda aylangani boramiz deyishyapti. Menimcha siz ham borsangiz, vaqtimiz yanada mazmunliroq o'tadi. Qanaqa bayram? Qanaqa bo'lardi, Chadni Chaukdagi bayramda. Yo, to'g'ri, bizdagi bayrammi? Siz bu yerga tashrif buyursangiz, shodiyona rasa avjiga chiqarkanda. Yo, unchalik emas. Men bilan birga aylansangiz katta shodiyona bo'lardi. Ertaga soat 4 da sizni kutaman. Xayr. Xo'p, xayr. Tirjayma. Endi aytib ko'rchi tez aytishni. Chanduni cho'risa, chanduni chevarasini, chandni chavq chorohasi chaqirtirib cho'maltirdi. Bosh qilinglar. Qachon qarama bir xil kiyimda oq yoki qora kostyumim. O'o, qo'shiqni zo'r aytarkansiz. Ha, siz doim shunaqa kiyim kiyasizmi? Ha. Qanday kiyinish kerak bo'lsa shunday kiyinaman. Umuman kiyinmay yurishman. Yo, aytmoqchi edimki, bizda bir naql bor. Laknauchi ko'ylak, patxancha shalvar kiygan erkak kiymagan tentak. Zo'r naql ekan. Siz sochingizni yoyganingizda juda ham chiroyli bo'lib ketarkansiz. Tasodifni qarangki, ikkalamizni dadamiz bir kunda tug'ilishgan ekan. Egizakdek. Biri borib ovqatlansa, boshqasi borib pulini to'laydi. Zo'r latifada. Juda ham kulgili ekan. Kulgili ding. Yig'may qo'ya qoling. Yarashib turibdi. Churi olaylik. Churi? Menga churi taqasan, yuragimdan urasan. Va men bilan bir umrga qolasan. Menga qara, sen... Yo'q, hariki siz... Sen deyavering, yana ham yaqinlashtiradi. Yaqinlashtiradi? Yoqmay qolsin. Menga qarang, Rayjanji. Gap bundoq. Ikki quloqim sizda. Gapni qisqasi, xohlayotgan narsangizni men bera olmayman. Nimaga? Nimaga bo'lsa o'shanga. Harakat qilib ko'ring. Bera olmayman dedim-ku. Dadam rozi bo'lmaydilar. Ulardan o'zim ruxsat olaman. Nega endi? Dadam do'konni baribir bermaydilar. Chunki do'kon? Qanaqa do'kon?
Hindiston shirinliklari do'konimizni-da? Do'konda nima daxli bor? Qiziq ekansiz u. Do'st bo'lamiz deb endi yaqinlashmoqchisiz. Uygacha bordingiz. Dabdurustdan o'pibam oldingiz. Do'stlikni ham chegarasi bor-ku. Jim. Jim. Do'stlikdan ham boshqa rishtalar bo'ladi. Ba'zilarini tushunmaymiz. Ba'zilarini esa tushunishni istamaymiz. Qo'lingga botmayaptimi? Ba'zi rishtalarning nomi bo'lmaydi. Ularni faqat his qilish mumkin. Botmayaptimi? Ba'zi rishtalarning oxiri nihoyasi bo'lmaydi. Botmayaptimi? Bunday rishtalar qalblarni tutashtiradi. Bu sevgi rishtasi. Muhabbat rishtasi. Og'ridimi? Bitti o bey. Yana bir gap aytib qo'yayi. Do'koningizni baribir o'zimniki qilib olaman. Quyosh botdi, oy chiqdi mana. Osmon ham toraydi go'yo. Yer aylanar. Bu qanday ro'yo? Yuragimda ajib portana. Ayt jonim. Bu muhabbat mi yo? Quyosh botdi, oy chiqdi mana. Osmon ham toraydi go'yo. Yer aylanar. Bu qanday ro'yo? Yuragimda ajib portana. Ayt jonim. Bu muhabbat mi yo? Suraj huwa matham. Chand jalne laga. Aasmaaye hai. Kyun pighalne laga? सूरज हुआ मध्यम चांद जलने लगा आसमां ये हाय क्यों पिघलने लगा मैं ठहरा रहा जमीन चलने लगी धड़का ये दिल सांस थमने लगी ओ क्या ये मेरा पहला पहला प्यार है सजना क्या ये मेरा पहला पहला प्यार है O'zgarmoqda barcha qutquvlar. Biram go'zal irur har ona. Ushalmoqda nahot orzular. Azaliymi bu tuyg'u, jonim? Azalidir bu tuyg'u albat. Tark etmasin bizni muhabbat. Yer aylanur. Bu qanday ro'yo? Yorilguday yuragim go'yo. Nejun bush bu. Bu nechuk tug'yon? Ayt jonim, bu muhabbatmi yo? Hey khoobsurat ye pal, sab kuch raha hai badal. Sapne haqeeqat mein jo dhal rahe hain. Kya sadiyon se purana hai rishta ye hamara? Ke jis tarah tumse hum मिल रहे हैं यूं ही रहे हर दम प्यार का मौसम यूं ही मिलो हमसे तुम जन्म जन्म मैं ठहरा रहा जमीन चलने लगी
धड़का ये दिल सांस थमने लगी हाँ क्या ये मेरा पहला पहला प्यार है सजना क्या ये मेरा पहला पहला प्यार है योलकंदे इश्क हंजियार गया उशल मक्त असरी अरमानम Men sen bilan sevgi qarida unsiz chumib boryapman, jonim. Dengiz suvga tashna qoldi, jim. Qoplab oldi dunyoni zulmat. Olovning ham qalbida jonim. Oxir paydo bo'lgay muhabbat. Yer aylanar. Bu qanday ro'yo? Yorilguday yuragim go'yo. Ne jumbush bu? Bu nechuk tug'yon? Ay jonim, bu muhabbatmi yo? Tere hi rang se yun main to rangi ho sanam. Paake tujhe khud se hi kho rahi ho sanam. सागर हुआ प्यासा रात जगने लगी शोलों के दिल में भी आग जलने लगी मैं ठहरी रही जमीन जलने लगी धड़का ये दिल सांस थमने लगी क्या ये मेरा पहला पहला प्यार है सजना क्या ये मेरा पहला पहला प्यार है सूरज हुआ मध्यम चांद चलने लगा आसमां ये हाल क्यों पिघलने लगा Yani tentak. Jalta rahe suraj chand rahe madham ye khwab hai mushkil na mil sakenge hum Onu sevip kaldım. Qattiq sevip kaldım. O'zi sal g'alatiroq. Ochiq aytsam, g'ir tentak. Baqirib gapirgani gapirgan. Bir daqiqa ham jim tura olmaydi. Ajoyib xislati bor. Ishkalchi. Qayerga bormasin, guldon sindirib yuradi. Ko'za. Ko'za? Guldonni ko'zariydi. Uni yonida tursam, o'zimni yo'qotib qo'yaman. Ha, men uni sevaman, oyi. O'zi g'alatiroq qiz. Ochiq aytsam, g'irt. Tentak. Ha, yo, unchalik emas. Ismi nima o'sha ko'zani? Neyna. U oilamizga har tomonlama munosib. Sizning fikringiz qanaqa? Menimcha ham shunday, o'g'lim. Neyna juda ham yaxshi qiz. Rahulni o'zidan so'ra deyman. Undan so'rashda nima hojati bor? Buni biz hal qilishimiz kerak. Bu xonadonga faqat Neyna kelin bo'ladi. Faqatgina u. Xola, endi oyoq kiyimimni kim bog'lab qo'yadi? Dada, ha o'g'lim. Dada, sizlardan ajalgim kelmayapti. Nega meni chet elga o'qishga yuboryapsiz? O'g'lim, bu oilamiz an'anasi.
Bir zamonlar buvang borganlar, men borganman, akang borib keldi. Oilamiz an'anasini buzmasang kerak. Yo'q. Bo'ldi qil. Xo'p, xo'p. Dada qarang. Uzr. Rahul. Eh, bo'g'irsoq. Men seni juda ham yaxshi ko'raman. Bir gapni doim yodingda tut. Oyim ko'proq meni yaxshi ko'radilar. Dada. Qo'ysin, Rahul. Bosh qatmayman. Shuncha sovg'a beryapsiz, bularni hammasini ola olmayman. Saida, sen Rahul bilan Ruhanni o'g'lim deysan-ku. Men Ruxsorni qizim deyishga haqqim yo'qmi? To'g'ri bekam. U sizni ham qizingiz, lekin shuncha narsa. Jim bo'l. To'yni qaysi kunga belgilading? Ruhan? Alo, Ruhan. Men qara, gapimni eshitgin. Ruhan, bo'ldi, yig'lama. Mayli, xayr. O'zingni ehtiyot qil. Xo'sh, Ruhan yaxshi yetib boribdi. Nima qilyapsizlar? Ertaga Ruxsorni to'yi ekan, shunga kelamizmi? Muborak bo'lsin. Saida, biror nima kerak bo'lsa, bemalol tortmay aytaver. Rahmat. Ertaga bekam bilan siz ham to'yga. Ha, Rahulga aytaman. Meni nomimdan boradi. Nima? Yaxshi. Rahul qaytib kelgan bo'lsa kerak. Qarab kelay, darhol qaytaman. Menga qarang. Ertaga Saida uchun eng quvonchli kun. Biz ham borishimiz kerak. Biz u yerga qanday qilib boramiz? Tushunaman. Lekin shunday ham. Bu haqda boshqa og'iz ochma, bormaymiz. Agar biz. Men nima dedim? Gap tamom. Kelinning nima der pardozi, nima deydi uning suygani, nima haqda kuylar ovozi, surmalari so'ylasin qani. Mili hatu mino no churiya he. Hoy, nima bo'ldi? Ha, xaldiram. Tinchlikmi? Bo'lmasam-chi. Menga qarang. Ikki og'iz so'zim bor edi. Laknaucha ko'ylak, patxancha shalvar kiygan bilan sevsagina u erkak, sevmasa tentak. रेशम की डोरी छुप छुप के शर्माए देखे चोरी चोरी बन्नो की सहेली रेशम की डोरी छुप छुप के शर्माए देखे चोरी चोरी ये माने या ना माने मैं तो इस पे मर गया ये लड़की हाय अल्लाह हाय हाय रे अल्लाह ये लड़की हाय अल्लाह हाय हाय रे अल्लाह
पड़ गया ये लड़का है अल्लाह हाय हाय रे अल्लाह ये लड़का है अल्लाह हाय हाय रे अल्लाह सिंगलसे मुलायम kelinning uyalib qimtini boqadi xoh ishoning xoh ishonmang boqishi qalbimni yoqadi dilni tilar misoli tikan qiz xudoni balosi ekan otam uyini tashlab ketmasman borib ayting bilib qo'ysin u muncha menga yopishib oldi xudoni balosi ekan-ku ishq dardini ko'ptir jafosi bu bola xudoni balosi प्यार नहीं छुपता यार छुपाने से प्यार नहीं छुपता यार छुपाने से रूप घूंघट में हो तो सुहाना लगे बात नहीं बनती यार बताने से ये दिल की बातें दिल ही जाने या जाने खुदा ये लड़की है अल्लाह हाय हाय रे अल्लाह ये लड़का है aytmasa-da ko'z sotib qo'yar sevgini sir tutib bo'lmagay yor ta'rifi g'alis bo'lsa-da boshqa ta'rif kutib bo'lmagay bola ham xudoni balosi yo'q ekan qalbida vafosi dilni tilar misoli tikan qiz xudoni balosi ekan yo'q ekan qalbida vafosi bola ham xudoni balosi yolvorsang-da yor bo'lib qolmas o'z juftidan boshqa ololmas sen meniki bo'lasan barno bilgil shuni xohlaydi xudo ishq dardining yo'qdir davosi bu bola xudoning balosi बारात घर तेरे आऊंगा मैं मेरी नहीं ये तो मर्जी है रब की हर जा रे जाइयो झूठी मोटी बातें ना बना ये लड़का है अल्लाह हाय हाय रे अल्लाह ये लड़का है अल्लाह हाय हाय रे अल्लाह पन्नों की सहेली रेशम की डोरी छुप छुप के शर्माए देखे चोरी चोरी बाबुल की गलियां ना छड़के जाना पागल दीवाना इसको समझाना ये माने या ना माने मैं तो इस पे मर गया ये लड़की है अल्लाह हाय हाय रे अल्लाह ये लड़का है अल्लाह Hay Allah, hay hay re Allah. Qabul qildim. Roziman. Ular rozi. Qaldiram, ular rozi. Rozi bo'lishdi. Rozi bo'lishdi. Ular rozi. Men ham rozi. Uni sevasana. To'g'risini aytaver. Ha, dada. Yasha! Ana ko'rdinglarmi? Aytmabmidim. O'g'limni sizlardan yaxshi bilaman deb. Sendan xursandman, o'g'lim. Rahmat. Uni baxtli qilaman deb va'da ber, Rahul. Kelinimni baxtli qilasana. Neynani baxtli qilasana. Meni juda xursand qilding, o'g'lim. Nega uylangan yigitlardek parishonsan? Yigitlar odatda to'ydan keyin shunaqa ahvolga tushishadi. Ey Rahul. Nima bo'ldi? Uning ismi nima? Neyna. Koshki edi shunday bo'lsa. Lekin Neyna men. Rahul. Esimni taniganimdan beri seni sevaman. Juda qattiq sevaman. O'zingni qiynama, seni aybing yo'q.
Men senga turmushga chiqishni xohlayman. Lekin bu menga uylanishing kerak degan emas. Meni xafa bo'ladi deb o'ylasang, yanglishmaysan. To'g'ri. Juda xafa bo'laman. Yuragim azob chekadi. Ammo tushun. Hayot shu bilan to'xtab qolmaydi. Kim bilsin, balki keyinchalik bir paytlar Rahul ismli yigitni sevardim deb kulib yurarman. Nachora suymaganga suykalma dedilar. Shu bilan sevgim qissasi poyoniga yetmay tugadi. Sendan iltimos, Rahul. O'z sevging qissasini bayoniga yetkaz. Yetkazasan, ha? Men uchun. Endi tezroq meni yupat. Bo'lmasa yig'laveraman. Neyna. Seni bag'rimga bossam maylimi? Yo'q. İltimas. Rahmat. Raychan. Bu nom Shon Shavkat bobolarimizdan bizga omonat qolgan. Uni asrab avaylash, hurmat qilish bizni burchimiz. Shu burchimizni ato etishimizga allaqanday ko'chada o'sgan qizni g'ov bo'lishiga hech qachon yo'l qo'ymayman. Nahot shuni o'ylamagan bo'lsang. Bu qizni tug'ilib o'sgan joyi, nasl nasabi, kelib chiqishi qayerdan? Kech o'ylab ko'rdingmi? Bu qiz bizni shonimiz va tarbiyamizga munosibmikan? Bizni rasm rusumlarimizni tushuna olarmikan? Qoida va mezonlarimizni anglab yetarmikan? Xonadonimiz an'anasiga rioya qila olarmikan? Uni oilamiz a'zosi bo'ladi deb o'ylashga qanday jur'at etding? Meni oilamizga shunday qizni qabul qiladi deb o'ylashga qanday hadding sig'di? O'ylaganim yo'q dedi. O'ylaganim yo'q. Men faqat sevib qoldim. Sevib qoldim. Sevib qolding. Afsuslar bo'lsinki, men o'z o'g'limga ishonib xato qilibman. U meni tushunadi deb o'ylagandim. Oilamiz an'anasini, meni tuyg'ularimni, har bir nafasimni tushunadi deb o'ylagandim. Yanglishgan ekanman. Katta xato qilibman. Men sen bilan faxrlanardim. G'ururlanardim. Sen irodam eding. Hammasini barbod qilding. Hammasini. Qattiq ranjitding meni, o'g'lim. Qattiq ranjitding. Issiz. Sizni ranjitmoqchi emasdim, dada. Men sizni doim baxtli ko'rishni xohlayman.
Bu kundan o'lganim yaxshi edi. Meni deb ko'zingizga yosh keldi. Meni deb ko'zingiz yoshlandi ya. Meni hech qachon kechirmang, mayli. Lekin ortiq meni ranjitding demang. İltimos, hech qachon kechirmang, roziman. Dadajon. Nima desiz shu bo'ladi. Siz nima desiz shu bo'ladi. O qiz bizni shon-shavqatimiz, tarbiyamizga munosibmikin? Bizni rasm-rusumlarimizni tushuna olarmikin? Qoida va mezonlarimizni anglab yetarmikin? Xonadonimiz an'anasiga rioya qila olarmikin? Bugün Bugün şunga amin bo'ldim. Sen naslimizdan emassan. Mening zurriyodim emassan. Tomiringda begona qon oqayotganini isbot qilding. Dada. Endi meni dada deb chaqirishga haqqing yo'q. Bir lahzada begona bo'ldim.
begona bo'ldim. Begona. Endi men uchun bu uyda joyi yo'qmi? To'g'ri qildimmi? To'g'ri qildimmi, oyi? Men ketaman. Ketaman, oyi. Yaratganga yetsin din olam. Duodaman, ko'zimda jolam. Baxtimizga sen salomat bo'l. Yurt tinch bo'lsin. Tinch bo'lsin olam. Alqigayman seni bolam. Xoh shodlik, xoh g'am. Va'da ber. Rahulni hech qachon xafa qilmayman deb va'da ber. Va'da ber menga. Boringlar. Shoshmang. Dadamiz oq fotiha bermadilar-ku. Dadamizni fotihalarda olmadik-ku. Dadamiz fotiha bermadilar. Dadamiz.
Bor Saida. Doim o'g'limning yonida bo'l. Qayerda bo'lmasin. Ona mehriga zor bo'lishini istamayman. Hayotda biron maqsadni ko'zlab, unga erishmoqchi bo'lsang, orzuingga yetishmoqchi bo'lsang, qalbingga quloq sol. Javob topa olmasang, ko'zlaringni yumgunda, ota-onangni ko'z oldingga keltir. Shunda qiyinchiliklarni osongina yengib o'tib, maqsadingga albatta yetishasan. G'alaba seniki bo'ladi. Faqat seniki. Tushundingmi? Buni hech qachon esingdan chiqarmagin, Ruxan. Nega ketyapsiz aka, ketmang. Iltimos aka, ketmang. Bo'ldi, yig'lama. Menga va'da ber. Hech kimdan meni qayerga va nima uchun ketganimni so'ramaysan. Esingda bo'lsin. Men seni yaxshi ko'raman. Bo'g'irsoq. Juda ham yaxshi ko'raman. Tushundingmi? Oyimga qarab yur. Xo'p. Keyin kriket jamoasiga a'zo bo'l. Xo'p. Biroz ozgin, xo'pmi? Xo'p. Tushundingmi? Xo'p. Tushundingmi? Ya. A, xo'p. Yoshning g'ururi va Rahulning o'jarligi oilamizni ikkiga bo'lib yubordi. Ikkiga bo'lib yubordi. Ikkiga. Bo'ldi, yig'lamang. Raychan xonadoni, Diwali. Bugungi kun. Men sizni uyga qaytaraman akajon. Sizni ham birga olib kelaman, kelinoya. O'z uyingizga, o'z oilangizga. Birinchi qism tugadi. Ikkinchi qism. Nandini. Nandini. Labay. O'g'ling kelib meni unutib qo'yding. Ruxan ko'rinmaydi. Bilmadim, ertalab qayergadir ketdi. Ruxsor, hayting muborak bo'lsin. Rahmat, o'zingiz ham. Rosa ochilib ketibsan. Ko'z tegmasin. Rahmat, xush kelibsizlar. Haytingiz muborak bo'lsin. Rahmat, o'zingiz ham. Gap katta bo'lib qopti. Bolasi ham katta bo'ldi. Yana boshladingiz. Hazillashdim. Ismi nima o'g'lingiz? Gasedaram. Salom. Salom.
Qaytingizmi boraymisiz? O'zingiz boraymisiz. Tanidingizmi? Tanimadingiz-a? Haligi, ana u haligichi. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Bu o'zini tanishdek tutib, tekinga sharbat ichib ketmoqchi. Kim bo'l? Bo'ladi. Oyingiz ko'rinmayaptilar. Oyim, aytmoqchi, Ruxsor, Anjirida xabar bormi o'zi? Ha, ertalab gaplashgandik, yaxshi ekan. Bizdan salom deb qo'ying. Xo'p, bo'ladi. Ruxsor, qizim. Sizlar gaplashib turinglar, men hozir kelaman. Anjelin hayotini qara. Chandni cho'q qayoda-yu, ular qayoda. Ha, Chandni cho'q qayoda-yu, ular qayoda? Qayoda? Nima qayoda? Chandni cho'qmi deylida-ku? Buni bilaman, ular qayerga ketishgan? Qayerga ketishdi? Qayerga? Ha, qayerga? Qayerga ekan? Qayerga ekan? Qayerga ketishdi? Qayerga ketishgan? Qayerga ketishgan? Qayerga ketishgan? Hozir o'zingiz aytdingiz-ku, qayergadir ketishdi deb. Amerikagami? Amerikaga ketishdimi? Ha, Amerika jonni dilim. U yerda oldindan yashagan. To'g'ri, avval qayerda edilar? Chandni cho'qda. Undan keyinchi? Amerikada o'zingiz aytdingiz-ku. O'rtadachi, o'rtada. O'rtasida? O'rtada qayerda edilar? Nima bor ekan o'rtasida? O'rtasida. Ikki uni o'rtasida. Qanaqa o'rtasida? Men qachon ularning o'rtasida? O'zingiz aytdingiz-ku, o'sha o'rtada. Qachon? Nima dedi? Oralardan gap o'tdimi? Nima gap so'zi tushib bo'ldi. Beri kel. Qaldiram sannaqaroq. Ular Londonga ketishgan. Yaqinda men ham boraman. Rahmat. London. Londonga? Nega Londonga? Magistraturada o'qimoqchiman. Yaqinda keldingiz-ku o'g'lim, yana ketasanmi? Magistraturani o'qisam yaxshi bo'lardi. Shu yerda o'qsang ham bo'ladi-yu. Bu yerda ham katta-katta universitetlar bor. Londonga borishing shartmi? Bu oilaviy an'anaku. Dada. Bir paytlar buam, keyin siz, keyin akam borganlar. Oilamiz an'anasini buzmaslik kerak. To'g'rimi, dada? To'g'ri. Sizga nima olib kelay, oyi? Onalarga nima kerak? Onalargami? Onalarga faqat bir narsa kerak. Farzandi qayerda bo'lmasin, doimo omon bo'lsin. Omon bo'lsin. To'g'ri aytasiz, oyi. O'g'lini vaqtini onaning tabassumida, onaning kulgusida ko'rish mumkin. Sizga va'da beraman, oyi. Tabassumingiz, shodligingiz yana qaytib keladi. Sizga so'z beraman. So'z beraman. Ishoning. O'z qadrdonlarini uzoq safarga jo'natish qanday og'ir? Yonida qadrdoni bo'la turib yolg'iz yashash undan ham og'ir. Kuylar o'z yurti haqida, har bulbuli bo'stonning, dunyoda tengi yo'qdir. Bul go'zal Hindistonning, yurtim deb har chechagi, gullar har gulistonning, porloqdir kelajagi, bul azal Hindistonning. Vande Mataram, Vande Mataram, Vande
Чант. Yaxshi uxlab turdingmi? Erka singling turdimi, yo'qmi? Esim qursin. Puja! Puja desang eshitmaydi. Uni yangi ismi bilan chaqirish kerak. Qiz, bunchalar go'zal bo'lishga haqqing yo'q. Boshqalarga rahming kelsin. Hechamda. Salom, Mrs. Raychand. Salom, Mrs. Sprightly. Qizingizni tashlagani keldingizmi? Kuningiz xayrli bo'lsin. Ertalabdan sizni ko'raman, xayrli bo'lmaydimi? Men ishga kech qolyapman. Qizimni maktabga birga olib ketsanglar. Albatta, albatta. Yaxshi. Xo'p bo'ladi, juda ham yaxshi qizda. Rahmat. Men bora qolay. Xayr. Yaxshi boring. Kim aka Anjeli? Sizni bo'lajak keliningiz. Shunaqa degan. Hozir nonushta olib kelaman. Salom, Krishi. Salom. Salom, Mr. Ajan. Salom, shirin qizaloq. Krishini yoqtirasanmi? Yo'q. Qo'yaver, men ham yoqtirishmasdi. Hindiston zamini, Hindiston zamini, oltin kumush makoni, Hindiston zamini. Anjeli, senda gapim bor edi. Xo'sh, nima deysiz? Har kuni ertalab qo'shiq aytasan, ha? Nima qildi? Menga yoqadi. Juda ham yaxshi qo'shiq. Go'yo sen Madonna misan, lekin gap shundaki, qo'shnilar kecha shikoyat qilishgandi.
Nima? Men ular uchun aytayotganim yo'q, o'g'limiz o'rgansin deyman. Bilaman, bilaman, lekin Krishi hammasini o'rganib oldi. To'g'rimi? Ha, hammasini yoddan bilaman. Hech narsani bilmaysan. Vatanimiz haqida hali ko'p narsa bilmaydi. Tariximiz, madaniyatimizdan bexabar qochib turing. Ona diyor, ona vatan. Bo'ldi, doyi, vatan vatan deyaverasizmi? Bizni vatanimiz Hindiston. Doimo esingizda bo'lsin. Oyijon, orqada qolibsiz. Shunaqami? Yaxshi. Boshqa gapirmayman. Katta bo'lib inglizga o'xshab ketsa menga gapirmang. U nega baqiryapti? Sen ham mana shunga o'xshagin. Shunaqa bo'lgin, xo'pmi? Qanaqa gapirishadi? Qanaqa gaplashishadi? O, salom, Mrs. Brightly. O, salom, azizam. Biron nima ichasizmi? Limonli choy bo'lsa yo'q demasdim. Tomat qilib olsak-chi? Pirojni yesak nima deysiz? Juda ham yaxshi bo'lardi-da. Naqadar mazali. Ey, chandni chokdagilar ming marta yaxshi edi. Ha. Salom, bocha. Salom, salom. Salom, bolalar. Pechenye. Xola, rosa ochilib ketibsiz-u. Hoy, bola. Xola deyma meni. Keling, bocha taqib qo'yaman. Rahmat. Voy! Nima bo'ldi? Bu nimasi? Nima kiyib olding? Ha? Uzuni. O'zim ham biluvdim. Mayli. Nima? Qo'rqitib yubordingiz-u. Menmi? Sen qo'rqitib yubording. Ko'ylagining orqasi qani? Moda shunaqa. Moda? Opa, meni kutmanglar. Kech kelaman. Dream klubiga boraman. Nima? Ko'rishguncha. Nima? Sizlarni yaxshi ko'raman. Nima? Bu qanaqasi? Anjeli, xola, beri kelinglar. Nega bu joyga kaltakultaki yurishga ruxsat beryapsizlar? Nimaga? Ha? Rahul, orqada qolibsiz. Voy. Oh, shu yetmay turdi. Naqadar ajoyib kun. Xo'sh, qalay? Ko'rinishingga gap yo'q. Bilaman. Sizlarni kimcha kiyamas? Bugun klubga bora olmayman. Nimaga? Hazillashdim. Nimadirkin sizlar deb sinab ko'rdim. Nimani kutib turibmiz? Ketdik. Hurmatli talabalar, kollej radio uzildan gapiramiz. Bugun Dream klubida katta bayram kechasi bo'lib o'tadi. Barcha talabalar ishtirok etishadi. Yaxshi ko'raman. Ey, bu. Salom, azizim. Ishlaring qalay? Zo'r. Mashinani chetga olib qo'y. To'xtanglar. Qani? Ketdik. Salom, bu. Salom, Riya. Agar adashmasam, o'tgan kuni ham shu kiyimda eding. Ha, nima edi? Senga juda yarashadi-da. Boplading uni. Bu deganlari shunaqa, degan-ajon. Ana shunaqa. Qizlar, Romi. Salom, bu. Voy, savli. Bugun ochilib ketibsanmi? Kecha qanaqa edim. Kollejdagi qizlar Rovi desa tomdan tashlashadi. Sen bo'lsang, uni ham mensimaysan. U kelishgan yigit, lekin menga to'g'ri kelmaydi. Bu kim senga to'g'ri keladi-yu, qachon uni uchratasan? Buni aytish qiyin. U xohlagan paytida uchrab qolishi mumkin. Ey, o'chir, aylanib o't. Balki shu atrofdadir. Obbo, kim ekan u ertalabdan puni bezovta qilayotgan? To'xtanglar. O'girildik. Ketvorgan ekanmi? Qarashlarichi. Kim bu yigit? Menga o'girilib ham qaramadi. Kim o'zi? Voy! Ana u yigitlar. Thank you.
oshiqi beqarordir. Yuragida ishq yonar. Kimning dilin etsa zabt, ul o'zligidan tonar. Sen aytgin, kim ekan u? Ko'rsam ko'zim quvonar. Divana hai dekho, beqaror wo. Sambhalo, sambhalo, na pyar ho. Hey, divana hai dekho, beqaror wo. Sambhalo, sambhalo, na pyar ho. Apna bana ke dekho, dil na chura le wo. Aisa kyun lage hai, bolo na. Jhum chak chak jhum. बोलो है वो कौन जो बार बार ये दिल खोता है देख के उसको झूम झिक झिक झूम तुम बोलो है वो कौन जो बार बार ये दिल खोता है देख के उसको हे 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 लेख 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 ये लेख लेख ये लेख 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 ये qalamchi xush qomat bo'lmasam-chi pehli bar dekha hai aisa ajnabi na ajnabi ke jaisa pehli bar dekha hai aisa ajnabi na ajnabi ke jaisa ko'rishim ajnabiga o'xshar. Sal qiyoba qilib qo'ysa, jon u jahonim qaqshar. Oshiqi beqarordir, yuragida ishq yonar. Kimning dilin etsa zab, ul o'zligidan tonar. Sen aytgin, kim ekan u? Ko'rsam ko'zim quvonar. Buncha kerilmasang O'zingni kim deb o'ylayapsan? Meni bilmas ekansan. Aankhon mein doob jaane ko hum beqarar baithe hain. Ek pal mein sab lutane ko us pe hi yaar baithe hain. Us pe hi yaar baithe hain. बरसों से एक चेहरा दिल में रहता है जो यार शायद कहीं उसको है हमारा इंतजार हर हाय क्या कहे जब देखे वो भर के आंखों में प्यार दीवाने है देखो बेकरार वो संभालो संभालो ना प्यार हो अपना बना के देखो दिल ना चुरा ले वो ऐसा क्यों लगे है बोलो ना ko'zlarida porlasam yonida bo'lsam deyman hajrida azob tortib bag'rida o'lsam deyman ko'zi to'la ishq tuyg'u meni ko'rsa ne der u oshiq beqarordir yuragida ishq yonar kimning dilin zabt etsa ul o'zligidan tonar sen aytgin kim ekan u ko'rsam ko'zim quvonar kimsan o'zi
چند دونه چورسی چند دونه چه ورسنه چندی چوک چار را خسته چند خرطرب چومل ترده شون اقا گپلر اینده سین آید چند دو کم باغر ساق یمو باغر ساق برسم روخن اپم دایم ترمشکی چکب رفیقه و گلم بولش کت بخت دیده اولر رفیقه بولدلر و لیکن گلم بولش نصیب اتمده بچم نیسه اتانالر نی اسلامه دیگن کنلریم دقیقه لریم یوک اما بونو بلدرمه دیلر اویگه صورتلر ناسب بگیلر و اونگه هیچیم با قالمه دیلر بویرگه براملاب مسلش والدیک Uzoqdan qarasang, shod va xurramlikda yashayotgandikmiz. Yaqindan boqsang, istirobni ko'rasan. Nega kelding bu yerga, Ruhan? Nima yetaklab keldi seni? Men akamga va'da bergandim, Puja. Ularni nega va qayerga ketganlarini hech kimdan so'ramayman deb. Bugun bilsam, ular bizni begonaga chiqarib qo'yibdilar. Bunga chiday olmayman. Chiday olmayman. Men buzilgan oilamni tashlab keldim. Uni tiklash faqatgina akamni qo'lidan keladi. Akamni olib ketgani keldim. Kennoyimni olib ketgani keldim. Bu ishni bir o'zim uddalay olmayman. Menga yordaming kerak, Puja. Ayt. Yordam berasanmi? Yo'q. Bunga yo'l qo'ymayman. Yo'q dedim u senga. Xo'p deb qoling. Axir Sonyaning akasi. Men akam emas u. Qolaversa uning akasi borligini endi eshitdim. Qachondan beri akali bo'lib qolding? Nima? Men akam? Ha, akam. Miss Rachel Hindistondan birinchi akam keldilar. Birinchi? Bittayu bitta akam demoqchiman. Tushunarli. Men bilan yashay olmaydilar. Bilasiz, qizlar yotoqxonasida yashayman. Muammo chiqmasin. Iltimos, Miss Rachel. Yo, o'tmaydi. O'tmaydi. Qani beri kelchi. Qancha bir necha kunga xolos. Yo'q. Bir marta uchrashib ko'ring. Rosa yoqimtoy yigit. Yoqimtoy yigitlar menga yoqmaydi, bilib qo'y. Meni uyim mehmonxona emas. Xola, o'zingiz tushuntiring. Nega uni qiynayapsan, tinch qo'y. Yo'q, xola, tinch qo'y. Xora bo'lma. Shunday katta uyda. Yetarli odam yashaydi. Bo'ldi. Uyda doim yarim yalang'och yurasizlar. Uy yigit uyga kelib, sizlarni shu ahvolda ko'rishiga qarshiman. Bu uyda men xo'jayimman. Nima qilyapsan? Senga aytayapman. Nima qilardim? Ko'z tegmasin deyapman. Obbo, bu uyda hamma jinna. Channi chaokdagi hamma telbalar shu yerda yashaydi. Yotoba nimasi bu? Opa, Sonyaning akasi keluvdi. Yashashiga hech qayerda joy yo'q. Hay xotdik, uyimizni bir chekkasida 3-4 kun yashab tursa maylimi? Puja, bachini bilasan-u. Opa, u Hindistondan keluvdi. Hindistondan? Vatanimizdan. Ona diyorimizdan. Voy, menga qarang. Yo, u sendan qarab gapdi. Gapimga quloq soling. Yo'q dedim. U Hindistondan kelibdi. Nima qildi? Boshimga o'tkazib olaymi? Bilasanmi, Hindistonning aholisi qancha? Hammasi uyimizga olib kelsak, o'zimiz qayerda yashaymiz? Men yosh aeroportga borib, Hindistondan kelganlarga bizga borib turing, eshigimiz siz uchun ochiq deb turaman. Xotirim aqlda ozgani shuning uchun. Haddingizdan oshmang. Xuddi shunaqa deyman. U hozir keladi. Men hech narsani bilmayman. Puja. Puja. U tashqarida turibdi. Hozir chaqiraman. Hech qachon. Rahmat. Eshitdingmi? Rahmatim o'sha. Menga qarang. Кровирень. Bu qanday chorasizlik. Dilga urmalar hadik. Qanchalar yaqinlashsak, shunchalar uzoqlashdik. Ajrashmaylik biz hech ham. Xoh xushodlik, xoh g'am.
क्या बेबसी है ये क्या मजबूरियां हम पास है फिर भी कितनी है दूरियां जिस्म तू जान मैं तेरी पहचान मैं मिलके भी ना मिले ये है कैसा भरम ये है तेरे करम कभी खुशी कभी गम ना जुदा होंगे हम कभी खुशी कभी गम Rahul Meni ismim Rahul Yash Meni ismim Yash Mayli Tura qolsin xonasini Ko'rsatinglar. Ha. Thank you. Rahmat, sir. Rahmat. Salom. Salom. Kettik. Mana bu seni xonang. Zo'r. Menga qara. Biror nima kerak bo'lsa, nima bo'lsa ham. Meni chaqirib ovora bo'lma. Menga qara. Nima? Rahmat buja. Katta rahmat. Arzimaydi. Yo'q. Bunaqasi ketmaydi. Rahmat bilan ish bitmaydi. Biznikida yashamoqchi bo'lsang, qoidamizga rioya qilishingga to'g'ri keladi. Chekish va ichish man etiladi. Kech qolib kelish yo'q va ertalab iloji boricha tezroq ketish. Soat 8 dan keyin ovqat yeb uxlash. Ha, yana uzoq yo'q. Ustingga kiyvasang-chi. Hoy, nega qarab qolding? Tergashingiz menga yoqyapti. Hoy, nima? Qo'shiq aytayapmanmi senga yoqadi? Nega meni hoy deb chaqiryapsiz? Ismimni aytdim-ku. Bilaman. Lekin aytolmayman. Nega endi? Aytolmayman, bo'ldi-da. Ha, tushundim. Meni hurmat qilib ismimni aytmayapsiz, ha? Bu menga ma'qul. Unda men ham sizni hurmat qilib aka deb chaqirsam, maylimi? Hali dada ham dirsan. Dadamga til tekizmang. Ha, mayli, siz haqqingiz bor. O'zingni bos, yigitcha. O'zingni bos. Qo'rqdi, ha? Menimcha bu sal naqaroq bo'lsa kerak. Men jinni? Qani kiy kurtkangni. Yur men bilan. Jinni o'sha. Tushir qo'lingni. Xayr. Ya jin bo'l. Akajon. Ruhan, 3 kundan beri qo'ng'iroq qilishingni kutaman. Kechiring oyijon. Men ham sizlarni rosa sog'indim. Xuddi ikkovingiz meni yonimda turgandaysizlar. Ko'rinishingizga gap yo'q dedi. Oyi, siz esa har doimgidek chiroylisiz. Tentakinam. Yotoqxonaga bir haftadan keyin ko'chaman. Hozircha hindistonliklarnikida turibman. Ye, nega birovni uyda, mehmonxonada emas? Juda ham yaxshi odamlar ekan. Ularni azaldan bilgan deyman. Va misoli uylarini devoridan baxt ufurib turgandek. Xuddi biznikiga o'xshab. Ha. Oye, dada, yana qo'ng'iroq qilarman. Hammaga salom aytinglar. Sizlarni yaxshi ko'raman. Xayr. Dadamlar. Pulini ham ular to'laydilarmi? Ha. Bor, ovqatingni yeb ol. U ham tekin.
chet el bilan gaplashdi ya. Jim, Jim dedim. Yana ertalabdan boshladi Madonna. Salom. Voy nima? Nima bo'ldi? Sen bu yerda bo'lsang kim ibodat qilyapti? Sarasvati ma'budasining o'zlari uyimizga keltirar. Nima? Sarasvati ma'budasi. Ey xudo, kechirasiz. Sarasvati ji, meni kechirasiz. Ye, Sarasvatining ovoziga nima bo'ldi? Hozir, qani? क्षण में दूर करे ओम जय जगदीश हरे मात पिता तुम मेरे शरण गहु मैं किसकी स्वामी शरण गहु मैं किसकी तुम बिन और न दूजा प्रभु बिन और न दूजा आस करूं मैं किसकी ओम जय जगदीश हरे ओम जय जगदीश हरे ओम जय जगदीश हरे Ana xolos, ertalabdan hammani uyg'otardik. Salom ber, salom ber. Salom opajon, salom pochajon. Salom. Bu kim bo'ldi? Hech usun kiyinda ko'rmagansiz-da shunga tanimayapsiz. Bu qaynsinglis. O'zimizni pumi? Juda ham kulgili. Ladudan oling. Oyim bergandilar, ibodat qilib bo'lib yegin deb. Qolsirdaymi? Ajoyib. Sizga ham surtaymi? Yo'q-e, haligi bizda ko'chaga chiqishdan oldin albatta manglayga hol surtishadi. Oyim kuning xayrli o'tadi deydilar. Oyim dedingmi? Ha. Unda mayli. Rahmat. Bu kiyim kiysa oydekkina bo'lib qolar ekanmi? Ha. Men ham ladduni yaxshi ko'raman. Jin ursan, ming la'nat. Kim qildi buni? Men balonlarni bo'shatishni juda ham yaxshi ko'raman-da. Ertalabdan hazillashma. Nega endi? Menga yoqmaydi. Menga siz yoqmaysiz. Yo'g'e? Ha. Mena? Mena? Olib ketaymi? Yo, yo, ketaver. Mehmon farishta bo'ladi. Farishta ishga olib borib qo'ymoqchi, nega yo'daysiz? Boring, bora qoling. Yo, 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 men taksida ketaman. Taksini pulini menga berasiz. Shunaqa ham qaysi bo'ladi odam degan? Ha, bo'ladi. Menga qarang, kechqurun vaqtliroq keling. Nega? Shunchaki. Ha. Qani ketdik. Shundoq katta mashinang bor ekan, ichida yotib yuravermaysanmi? Siz kriketga qiziqasizmi? Nima edi? Bugun o'yin bor edi. Hindiston bilan Angliya finalga chiqishgan. Ha, bilaman, bilaman. Tugab qolgandi. Yodimasangiz radioni qo'ysam. Mashina o'g'irlanganmi? Yo'q. O'zingnikimi? Ha. Unda bilganingni qilaver. Yaxshi. Yaxshi. Men, jim tur. Qoyil! Kutmagan edim. Qoyil qilishdi. Bizikilar to'plashdi. Hindiston chempion bo'ladi shekilli. Shoshmay tur. So'nggi daqiqada hamma narsa bo'lishi mumkin. Hindiston jamoasini bilib bo'lmaydi, roh. Menga qara. Sen meni aka dedingmi? Ha? Yo'q. Nima? Aka deyma. Yo'q. Nega ekan? Yo'lingga qara sen-chi.
biz yutdik. Albatta yutamiz. Xush kelibsizlar yigitlar. Har yilgidek bu oqshom kechasida raqs tushish uchun yigit tanlashni boshlaydi. Endi navbat Puga. Salom yigitlar. Sizlarni hozir baholab chiqamiz. Men bilan raqs tushish uchun 3 toifa bo'yicha to'g'ri kelishinglar kerak. Ya'ni chiroyli, chiroyli va yana chiroyli. Xo'sh, kim men bilan oqshom kechasiga bormoqchi? Men. Qani qizlar, bo'lmasa boshladik. 2 3 Bundan battari bo'lmaydi. Chidab bo'lmaydi. 5 Yo'q. Bo'lmaydi. Ikki. Chekmasin. Men o'zimga emas. Senga baho beryapman. Menga yoqdi. U menga yoqdi. Oqshomga shu bilan boraman. Qo'narmikan? Qo'mmay nima ham qilardi? Qo'ndiramiz. Men ketyapman. Yaxshi. Rostdan ketyapman. Menga qara. Senga bir gap aytmoqchi edim. Xayriyat. Tezroq gapirib ketishim kerak. Aytaveraymi? Aytaver. Aytayman. Aytsang-chi. Sen. Xo'sh. Sen. Ayta qo'sang-chi. Ikkimiz. Ikki. Biz ikkimiz. Ikki. Ikki xil oyoq kiyim kiyib olsan. Bu hozir moda bo'lgan. Sen baribir tushunmaysan. Moda haqida nimani ham bilarding? Xayr. Robi. Salom, pu. Robi. Mengami? Albatta, azizam. Rahmat. Ko'rinishing zo'r-ku. Meni bag'ringga bos. Aytganimni qil. Opamga aytib qo'ying, meni kutishmasin. Kech kelaman. To'g'rimi? To'g'ri. Ketdik. Hey guys, the DJ will take a break for 5 minutes. You guys can party on with the live band. Senga javob. Nima? Salom. Rosa ochilib ketibsanmi bugun? Shu ham yangilikmi? Muncha nozlanasan? Shunga arziymanda, yaxshi qolinglar. Qayerdasizlar? Shu yerdamiz. Zo'rsizlar-ku? Rovi bilan keldingmi? Nechuk? Nima bo'pti? Roha nima bo'ldi? Bilmayman. Undan nafratlanaman. Men esa seni sevaman. Dekha tumko jab se bas dekha tumko yara tumse koi acha hai na tumse koi pyara yun nazar na phero tum mere ho mere tum She's the one I love, she's sent to me from the heaven above. She
Ko'z ochib ko'rganimsan. Men bevafo emasman. Sen hayotim, jonimsan. Hech o'zgani demasman. Dekha tumko jab se bas dekha tumko yara. देखा तुमको जब से बस देखा तुमको यारा तुमसे कोई अच्छा है ना तुमसे कोई प्यारा यूं नजरें ना फेरो तुम मेरे हो मेरे तुम कह दो ना यू आर माय सोनिया हे कह दो ना यू आर माय सोनिया जब से बस देखा तुमको यारा तुमसे कोई अच्छा है ना तुमसे कोई प्यारा यूं नजरें ना फेरो तुम मेरे हो मेरे तुम कह दिया यू आर माय सोनिया कुज ochib ko'rganimsan ohu ko'zli g'azalim o'zing aytgan eding-ku sensan mening go'zalim kuz ochib ko'rganimsan bunday bo'lma asalim Takrorlashdan tolmasman. Sensan mening go'zalim. ये दिल दीवाना है इसमें है मेरी क्या खता हाँ ये दिल चुराने का अच्छा बहाना है मुझको है पहले से पता मिलने में हमको कितने बरसों लगे हैं यारा ऐसी खुशी के पल तो फिर ना आए दोबारा ऐसी खुशी में यारा ये नशा क्या कम होगा कह दो ना यू आर माय सोनिया कह दिया यू आर माय सोनिया इश्किंदे मैं देवाना आईबम शुम दिलबरम वो असल बर बहाना बार को आखर खबरम इक्कीमिज उचराशकंचा ओत्ति कांचा जमानलार Yana kelarmi qaytib o'shal quvonchli onlar? Ayt, o'ksima g'azalim, sensan mening go'zalim. Xo'p, aytaman. Azali, sensan mening orzuyim. Kel, jonim, kela qolgin. Bag'rimga bosay bir bor. Bu dunyo-yu, u dunyo. Yoring bo'lib qolay, yor. Hey, pagal banaya hai teri adao ne मुझको तो है तेरा नशा मैंने भी पलकों में तुमको छुपाया है तुम मेरे ख्वाबों में बसा बेताबी कहती मेरे आजा बाहों में भर लूं जीना है तेरी होके मिलके ये वादा कर लूं दोनों ने कसमें ली है प्यार कभी ना कम होगा कह दो ना यू आर माय सोनिया कह दिया यू आर माय सोनिया देखा तुमको जब से बस देखा तुमको यारा तुमसे कोई अच्छा है ना तुमसे कोई प्यारा हे यू नजरें ना फेरो तुम मेरे हो मेरे तुम कह दो ना You are my Sonia कह दिया You are my Sonia You are my Sonia You are my Sonia Dada, yordam bervoring, dasturlar degan joyni topolmayapman. Hozir, shoshmay tur, bir daqiqa. Qani, ko'raylik-chi.
Krishi, avval startga kirish kerak edi-ma, madam. Salom. Menga qo'ng'iroq bo'lmadimi? Hindiston prezidenti qo'ng'iroq qilib, seni qaytib kelsin dedi. Bo'ldi. Hazil deng. Dadam qo'ng'iroq qilishlari kerak edi. Bugun dadammi? Bugun nechinchi sentyabr dedi? 6-chi. Menga qara, Puja. Hammaga salom. Bugun tuzuroq kiysang bo'lmasmidi? Qop-qora kiyib olibsan. Ibodatxonada hammani ko'zi senda bo'ladi. Ularni qaragisi kelsa, menda nima ayb? Qolaversa, qora kiyim meni ixchamroq ko'rsatadi. Yashil rangga o'xshab semiz qilib qo'ymaydi. Tiling kesasir. Mana buni qarang. Dadamizning tug'ilgan kunlarida ham shunday deydimi? Bugun dadamizning tug'ilgan kunlari. Dadamizning tug'ilgan kunlari dedilarmi? Ha, buni qaranglar-a. Yana nimani boshlamoqchisan? Bas qiling, opa. Bunga bo'lmasa kimga beraman? Oling, tutgan rozam haqqi. Siz ham shirinlik yeng. Tentak voy. Lekin tug'ilgan kunda roza tutish bu... Bilaman. Dadam rosa hazilkash edilar. Nuqul o'lganimdan keyin meni hech kim eslamaydi derdilar. Shuning uchun biz ularni eslab, har yili tug'ilgan kunlari roza tutamiz. Hozir pujani ko'rsalar, xushlaridan ketardilar. Opajon. Dada ziyoningizda bo'lmaganlari ko'nglingizni g'ash qilsa kerak-a? Ha, judayam. Nima bo'lganda ham uyda ota-ona bo'lish kerak. Yo'qsa oilada nimadir yetishmayotgandek tuyulaveradi. Shundaymi? Rahul, ularni sog'inasizmi? Sog'inasiz. Dadangizni sog'insangiz kerak-a? Hali nonushta qilmagandirsizlar-a? Puja, Krishi, yuringlar. Siz ham yuring. Nonushta qilib oling. Tug'ilgan kuningiz bilan dada. Kabhi khushi kabhi gham na juda honge hum. Bugun tug'ilgan kunim. Unutdim men. Olisda bo'lgan insonlarni eslaymiz u. Yonimizda yurganlarni esdan chiqarib qo'yamiz. Sizga nima sovg'a qilay? Ilgariki Nandinini ko'rsam bo'ldi dedi. Bu kattakon uyda yashab uni yo'qotib qo'ydim. Nandinini topib bera olasanmi? Boshqa hech narsa kerak emas. Hech narsa. Shoshmang. Nima gap? Er xotinligimiz esingga tushib qoldimi? Shu desiz, bugun keragidan ko'proq yoqib ketdingiz. G'ay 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 g'ay. Yo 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 yo. Krishi ko'rib qoladi. Shu atrofda yuribdi. O'zi bu gapni men sizga aytishim kerak edi.
مایل بارا کالین پالتو بلن دیپلماتم چه؟ خوزرا بیره من بولا خالا بولا خالا رحمت Menga qarang. Endigi karvachut bayrami? Zo'ru, nima qilishim kerak? Siz hech narsa qilmaysiz. Har yilgida hind ayollarini yig'ini bo'ladi. Yaxshi. Kundalik jadvalingizga yozib qo'ying. Xo'p bo'ladi, yozib qo'yman. Ko'rishguncha xayr. Shundaylikcha ketaverasizmi? Tushunmadim. Kela qolasalim. Nima? Olmaysizmi? Olma? Meniki edi-yu o'zi, ha? Nega qarab turibsan, o'g'ril? Qani? نگه همه یقه بردون اتقاده؟ خیر سلام کارواچوت بایرام دین؟ ها، این دینگه اونده سرگی هم که گندر؟ سرگی؟ ها، سرگی سرگی نمالگینه بلمیسم؟ خالیگه کارواچوت بایرامه ده قیننه کل نگه یباردگن نرسه چه؟ قیننه از یبارمه دلمه؟ من اونده اویلی زکت دلار یبارشگندر؟ یوک هیچ کسی یوک گنه یه Bu gal Sergey sizga ham keladi. Oyimlar. Siz bilan gaplashmoqchilar. Alo? Yaxshimisiz qizim? Salom. O'g'lim sizlar haqingizda shunaqa ko'p gapiradiki, xuddi sizlar bilan birga yashayotgandek bo'laman. O'zlari ham oilamiz a'zosidek bo'lib qoldilar. Jonilarga ham tegib ketgandir, ha? Qizim, Sergey deb har yili qaynona keliniga yuboradigan narsalarni aytishadi. Shirinliklar. Pista bodom. Boshoyoq sarpo. Hamda ezgu tilaklar. Men sizga shularni yuboraman. Qaynonamdan deb qabul qilasiz. Mayli qizim. Yosh qoling. Xayr. Nega shunday bo'larkin? Ba'zan begonalar xuddi qondoshdek tuyuladi. Rahmat. Rahmat. Ba'zan esa qondoshlar xuddi begonalardek yashashadi. To'g'risini aytsam, bugun men ham roza tutdim. Rostanmi? Ha. Kim uchun? U yerda nima bo'lyapti? Bu yerda bo'lmayotgan narsa. Yaxshi. Sen roza tutdingmi? Men uchun, ha? Nimaga? Men sen uchun kimman? Qo'y bo'g'irsoq. Nega akang bilan kinoyinga kimligingni aytishga qo'rqasan u? Men oldimda o'zingni sherdek tutasan. Qo'limni qo'yib yubor. Nega qo'lini ushlab oldi? Qo'limni qo'yib yuboring. Mana qo'yib yubordim. Agar aytsam-chi? Bugun hammani oldida
kimligimni aytaman. Sen nima qilasan? Qani gapir. Ayta olmaysan. Yuraging do'q bermaydi. Aytsam-chi. Unda men hammaning oldida senga dil izhori qilaman. Yaxshi. Bo'pti. Bu shartim. Faqat keyin afsuslanib yurma. Meni tashvishimni qilma. Bir narsadangina cho'chiyman. Ey xudoyim, tush ko'rayotgan bo'lmaydi. Qanaqa tush? Axir ba'zi birovlar ilgari baqaloq edi-da. O'zingga shukr, Rabbim. Ajab juftlik yaratding. Qanaqa juftlik? Jimsishchi. Payor habiku. Yo Rab, alhamdulillah. Ko'zlar quvonchga to'lsin. Akam u kennoyimga bu baxt muborak bo'lsin. Qadim udum hurmati baxtdan etmagil judo. Ularni panohingda o'zing asragin, Xudo. Sabrasmo se padi jag me dil se dil ki sagai. Wah wah Ram ji. जोड़ी क्या बनाई भैया और भाभी को बधाई हो बधाई वाह वाह राम जी जोड़ी क्या बनाई वही वही ये पियोक Gap yok. Endi sen. Bilak uzuklar aytsin. O'zim kuylayin yoki sening vafodoringman. Hayot ekanman toki. Bilak uzuklar aytsin. O'zim kuylayin yoki men vafodor yoringman hayot ekanman toki tere bin jiyonayo lagda met mar gaya lecha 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 somnia lecha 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 तेरे बिन जियो नहीं यूं लगता मैं तो मर जावा लजा लजा सोनिए लजा लजा दिल लजा लजा बले गुज़िगी नहीं उज़म कुलाइन या कि मैं ख़म सिनी यारी मन हायात एक्यम मन ताकि तुल्लर आइलनर फ़कर सिनी इस्मीं तुलम्दा Sensiz yashay olmasman. Sevging doim dilimda. Oy uzra yulduz go'yo holingga jonim fido. Shikara teri bin
दिया काला शिकारा ऐसे चमके जैसे चमके चांद के पास सितारा चूड़िया बोले कंगना हाय मैं हो गया तेरा साजना तेरे बिन जियो नहीं लगता मैं ते मर जावा ले जा ले जा सोनिए ले जा दिल ले जा ले जा बु कोंगरोकलर दोहिम जरेंगलेसिन सेन उचुन Azizim, gaplarimga quloq sol. Meni tushun. Bilaguziging aytsin. O'zim kuylayin yoki. Seni sevaman jonim. Hayot ekanman toki. Doim yorim bo'lib qol. Yurakdan chuqur joy ol. Apni mang suhagan ho. Sang hamesha sajan ho. Naqadar go'zalsan, mening yorim bo'lasan. Qaddingni ko'rib go'yo oy ham senga mahliyo. Aisa suhana tera, chand bhi hai deewana tera. Yolg'on o'zingga seylov, balki yulduzlardir yo'q. Chin dildan tilagim shul, yoring bilan o'yna kul. Tilagim bir umrga, birga bo'linglar, birga. Sara jivan saath mein. Bole chudiya. Bila guzuging aytsin, o'zim kuylayin yoki, men seni sevarman yor, hayot ekanman toki. Seni sevaman yorim. Sen hayotim, sen borim. Birga bo'laylik har dam, xoh shodlik, xoh g'am. Lacha lacha, soniy lacha lacha, lacha lacha. Acha hiri Baravarga aytinglarchi yo'q deb. Yo'q! Bu boshqa gap. Xolinjinroq o'xshaydi. Bilaman. Sen ham shunaqasan. Boshidan boshlaymiz. 1 2 3 Jinoyi. Bechora bolam g'irtingizga o'xshab ketyapti. Yo'q, vahima qilma. Ba'zan
Hindistonda yashaganimiz ma'qul edi deb o'ylab qolaman. Ha. Men eshitib katta bo'lgan qo'shiqlarni o'g'lim ham eshitib ulg'aysa qani edi. Lekin iloji qancha? Kecha meni oyi demay, mami desa bo'ladimi? Tashvishlanma, Anjali. Qaysi tilda gapirmasin, sen bergan tarbiya qoladi. Shunaqa deysiz, u ta'siri bor-da. Mami! Ko'rdinglarmi? Mami! Ketyapman! Angliyani sutini ichyapti-da. Jinni voy. Ayting-chi, amma. Yo'q, xola. Bolalar nima qilishyapti? Krishina maktabda tadbir bo'lar ekan. O'shanga tayyorgarlik ko'rishyapti. Biz hammamiz bormoqchimiz. Sen ham borasanmi, o'g'lim? Albatta. Men hozir. Tadbir. Ana xolos, endi nima qilaman? Qani bir urinib ko'raylik-chi. Xo'sh. Yen nima qilyapsiz, xola? Men o'zim. Qo'ysangiz-chi, xola? Qo'ying, xolajon. Men o'zim, o'zim. Amma. Bolam. Bola jonim. Bilgan edim. Yuragim sezgandi. Senligingni sezgan edi. Kap ketdi bo'lib ketibsan-ku, o'g'lim. Xolaga ham aytmadinga. Nega yashirding, bolaginam? Nega yashirding? Anjiliga aytgandim. Meni yuragim yanglishishi mumkin emas, bolajonim. Bolaginam. O'zimni rohanim. O'zim o'rgilay senda. Xolaginang o'rgilsin. Anjilik, qara. Axir o'g'lim ketdi. Bu meni rohanim. O'zimni rohanim. Anjali! Qayerdasan? Mashinani kaliti qani? Xolajon. Ketyapman. Axir. Eh. Ketyapman. Hozir. Marhamat, mehmonlar, o'tinglar. Ha, Raychanlar. Mister va Miss Raychan. Saida xonim va sevimli Miss. Ma'zur tutasiz. Bu kishi kim? Bu oilamiz a'zosi. Ha, oilamiz a'zosi. Yuringlar. Olib kelish kerak. Qayerda qoldingiz? Uzr, kechirasiz. Halol bermaysiz, o'tiravering. Yo'q, amaki. Mana bu stol. Yura qolinglar. Keling. Bizni stol? Shu yerda o'tiramizmi? Qarang, xola, bizni doim oxirga o'tkazib qo'yishadi. Qo'shnimiz oldinda, biz esa orqada. Bu insofdan emas. Qizim. Shoshmang, xola. Direktorni topib ta'zirini beraman. O'zingni bos, hamma joy ham bir. Shovqin ko'tarildi, demak, Miss Rachel keldi. Salom. Yaxshimisizlar? Siz ham shu yerdami deysiz? Bu sizning stolingizmi? Ha, bizning stol, Missis Sprightli. Meniki esa oldinda, sahnaga yaqin. Juda ham yaxshi. Ko'rdingizmi, jig'imizga tegish uchun ata shunday deyapti. Diqqat, xonimlar va janoblar, iltimos, joylaringizga o'tiring. O'tirishimiz iltimos qilishyapti. Men ketdim joyimga. Joyingiz qayerdaligini bilasiz, bora qoling. Endi sekinroq o'tiring, tag'in stol sinib ketmasin. Yaxshi qoling. Yaxshi. Xo'p. O'tiramizmi? Xonimlar va janoblar, xush kelibsizlar. Bugun o'quv yilining so'nggi kuni. Gap bunda, qopajon. Atrofdagilar shikoyat qilishyapti. O'tgan yili ham mana o'zingizga qaratgandingiz. Krishna sahnaga chiqdi degani baqir-chaqir qilish kerak degani emas. O'zingiz bosib o'tiring. Hoy, menga aql o'rgatma. Inglizlarda farqing qolmabdi. Menimcha, ko'ring. Sekinroq. O'g'lim sahnaga chiqadi-yu, bir marta hushtak chalolmaymanmi? Bir marta. Yo'q, hushtak keragi yo'q. Bir marta. Hozir 4-sinf o'quvchilari Krishi Raychand boshchiligida qo'shiq ijro etishadi. Ey, xudo, Krishi, sharmanda bo'ldik. Krishi, jim o'tir. Krishi!
bo'ldi. O'g'limni shiringida bo'lib turishini qarang. Qo'yib qo'ygandek ko'zingizni. Nima sanim? Asalam. Ey xudo, o'g'limni o'z panohingda asra. Ey, o'g'ling qo'shiq aytmoqchi, urushga ketayotgani yo'q. Nima ey? Bu qo'shiq sizga bag'ishlanadi, oyi. O'zimni o'g'ilginam, erkatoyim. Bizni. Ayta qol inglizcha qo'shig'ingni. Janakana mana atina ek jay hai bharat bhagya vidhata panjab sindh gujarat maratha ravid uttar banga vindhya himachal yamuna ganga uchal jal vitaranga tab shubh name jaage tab shubh aashish maange gaaye tab jay gaata jana gana mangal daayak jay hai bharat bhagya vidhata jay hai jay hai jay Кечирасли. Жая, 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 жая хи. Болагинам. Sen eshingmi? Rahmat. Hurmatli xonimlar va janoblar, bugungi tadbirimiz qahramoni. Kechirasiz, bir daqiqaga mumkinmi? Ha, bemalol. Barakalla kirishi. Juda zo'r chiqdi. Rahmat, xola. Xola dema meni. Yoshim katta yo'shib qoladi. Rostini ayt. Ozgina bo'lsa ham hayajonlandingmi? Ozgina. Lekin birga borga tushganda umuman hayajonlanmadim. Rostana? Nima gap ekan? Hozir. Hayotda biror maqsadni ko'zlab unga erishmoqchi bo'lsang, orzuingga yetmoqchi bo'lsang, qalbingga quloq sol, javob topa olmasang, ko'zingni yumginda, ota-onangni ko'z oldingga keltir. Shunda qiyinchiliklarni osongina yengib o'tib, maqsadingga albatta yetishasan. G'alaba seniki bo'ladi. Faqat seniki. Faqat seniki. Oo, dono sozlar. Kim o'rgatdi? Dadangmi? Yo'q, anova. Kabhi khushi, kabhi gham. Na juda honge hum. Kabhi khushi, kabhi gham. Oyimni ehtiyot qildingmi? Kriket jamoasiga a'zo bo'ldingmi? Barakalla. But...
Menga qara. Qana qilib shunchalik ozding, ha? Ha, uka. Uka jonim. Nega yashirding? Nega? Gapir deyapman senga. Gapirsang-chi. Nega? Uyga qayting, aka. Please. Iltimos, uyga qayting. O'tinaman, aka. Dadam yubordilarmi seni? Ha. Rohan, endi meni uyim ham, oilam ham shu yerda. Bu meni dunyoyim. Sen aytayotgan uy esa hech qachon meniki bo'lmagan. Bo'lmaydi ham. O'zing ketaver. Ketaver, xo'pmi? Xayriyatki, mana diydoringni ham ko'rdim. Endi uyga keta qol. Bor, uyga ketaver. Esizdami, aka? Bolaligimda doim oyim meni sendan ko'proq yaxshi ko'radilar derdingiz. Shu gapi sira ham yoqmasdi. Jahlim chiqardi. Lekin endi tushundim. To'g'ri aytgan ekansiz. Oyim mendan ko'ra ko'proq sizni yaxshi ko'rar ekanlar. Bilaman. Juda ham yaxshi ko'rar ekanlar. Bir umr shunday bo'lib qoladi. Bir umr shunday bo'lib qoladi, aka. Bilaman. Dadam gaplarini hali ham unutmabdilar. Uyga qaytmasalar kerak. Boradilar, Ruhan. Albatta boradilar. Ularni yaxshi bilaman. Bir iloj topib ularni ota-onang bilan uchrashtir. Yo'lini top. Bu faqat seni qo'lingdan keladi. Salom, dada. Ha, Ruhan. Ishlaring qalay? Dada, g'alati voqea ro'y berdi. Kecha tush ko'ribman deng. Siz bilan oyim menga surpriz qilish uchun Londonga kelganmishsizlar. Rostdanmi? Keyinchi? Keyin nima bo'lardi? Birdan soat jiringlab uyg'otib yubordi. Qiziq. Surpriz qilaman deb shunda shunga kelib yurmaysizlar-u? To'g'rimi, dada? Ha, to'g'ri. Ruhan! Ha, hozir, hozir. Dada, keyinroq qo'ng'iroq qilarman. Aytmoqchi, men sizni yaxshi ko'raman. Sizni juda ham sog'indim. Xayr. Mayli, o'g'lim. Xayr. Bo'ldi. Dada, yaxshimisiz? Uydagilar tinchmi? Qani, topchi, biz qayerdamiz? Qayerda sizlar? Londonda. Londonda? Nahotki, dada, ishongim kelmaydi. O'g'limni tushini ro'yobga chiqara olmasam, nima qilib yuribman? Qo'yilman sizga, dada. O'zing qayerdasan? Seni ko'rgim kelyapti. Shoshmang, dada. Ko'rishmaganimizga ham ancha bo'ldi. Ko'rmana berishingizga to'g'ri keladi. Ko'rmana? Men axir hozirgina... Unda soat 5 da moviy suv do'konida ko'rishamiz. Aytchi, ko'rmanaga nima olay? Menga kerak narsa o'sha yerda bo'ladi. Moviy suv do'konida? Ha, ha, ha. Ha, ha, bo'ldi, bo'ldi. O'zing keyinroq qo'ng'iroq qil. Yaxshi dam ol. Bu narsa sotib olamizmi? Haligi biron nima mo'ljaling bormi? Yo'q degin. Unda o'zim do'konni ko'raychi. Hey, nimalar bo'lyapti? Nima bo'lardi? Chekni topolmayman. Nimani chekini? Ko'ylakni qaytarib bermoqchi edim. Qaytarib berar ekansan, sotib olinma qilarding, hindistonliklar. Hoy, dada. Hindiston bizni vatanimiz. Shunday moyi? Bir ekan o'zim ko'rdim. Salom, salom,
o'zingiz yaxshimisiz? Mana bu yopishimiz yer xotinimiz bo'ldi. Bu yurishda yaxshi. Ha, kelin qo'yib yomon odamga juda rasvoda. Yaxshi odamga o'xshamaydi. Qo'yib yuborsiz. Nima qilyapsiz? Kerchi, ey zopkamni tushirib qo'y dedilar. Xafa bo'lmang. Men bilan ham shunaqa so'rashadilar. Bo'pti, biz ketdik. Kechirasiz. Bora qolinglar. Agar yana bir marta so'rashsa, o'zidan ko'rsin. Nega menga gapirasiz? Men o'rgatibman. Kechirasan. Bag'rimga bo'sayin. Yashiray ko'zlarimga. Taqdirdan qochib bo'lmas. Quloq os so'zlarimga. Dil yig'lar, ko'zimda nam. Ichim tirnar g'am, alam. Birga bo'laylik, bolam. Xoh shodlik, xoh g'am. Ko'zingga qarab yursang bo'lmaydimi? Shoshmang. Menga qarang. Menga yolg'on gapiribsan-da. Ha, dada. Yolg'on gapirdim.
راست گپرب نمگیه میر شردم سز اوز شانی ز حقیقتن استون خویست رحان نگه اون دیخل دیز با مسه مشت بر آنن اغلدن جدا قلگن اکن اوکدن اجرت بیبارگن اتن ایسا اغلدن اومین اغلم همست اونو اغلم دیبتن آلمیمن فردنلیک برچن ادا ایتمو یاق ادا ایتگنلر فرزندلیک برچلرنه همیشه ادا ایتگنلر آزگینه بیاندیشالیک دمسنگیز سیوب قاگنلر شونه خطا دیب حساب لسنگیز نچاره لیکن اوز فرزندن خطا سنی که چرش اتالیک برچه ایمست ما سیزی سهولرن جزالش گود دیز بو قنده جزا بولده دده قنده جزا بو کزمگه قراب اکین کتگنی گه افسوس چکمه ایمان دیب ایتین چه اونو ساغمه ایمان دیب ایتین چه اونو یخش گرمه ایمان دیب ایتین چه ایتین دده ایتین من اونو یخش گرمه ایمان مطلقا یخش گرمه ایمان اشتینگه بالده بس خدا سیزگی حیات ده خم من ارسنه ادا ایتگن خم من ارسنه لیکن قلب خم برگنه دیده اوشغر بیرتمز یاش گوررکن سیز جده یاش گوررکن سیز اکم نه جده یم سوالمگه جواب آلدم بولرنی یخش گرارکن سیز اویگه قایت ایلیک رخول بولده اینده قایت ایلیک بو یر وطنم از ایم از آدم نریم بگانه بو یرده اویلی جایلی بولدیک لیکن حیالم از گیم کلترم اپمز اونه دواسه وطنین اخوات خاصی بومسه اوی جای تاتم از اکن اوی گی قایده لیگ رخول آیم لنده دمم شیرده لر نمه بولگن دیم اولر بزدن کت ده کب نگورشگن رخول خفا بولرسه نمه بوبده گیجرم زوره ایمز بز اولرسز قنچه لیگ قینلگن بولسک اولارم بسیز شون چلی قینلشکن او دنه من اویگه قایده لیک رخول خوب دین قایده کلیلی انجلی سین چون میسان بریتم نباشن سلاب سون بیگانه دیش بنا قن چلی آغرلگنی سین چون میسان دوغره اولار منه تربیه لب بایه که یدگزش کن لیکن بر بر دلم ناغردش که حقلاری یوغه دم اولرگه خبر خلشیز کره یشت من یش
Yash. Ular vasiyat qilgandilar. O'lsam jasadimni Rahul kuydirsin deb. Yana biroz kutaylik, u albatta keladi. Biz hech kimni kutmaymiz. Rohan. Rahul bilan Anjeli ketishyapti. Ertaga o'sha yerning o'zidan jo'nashar ekan. Uyiga ham kelishmadi. Siz ularga aytishlaricha hind ayollari o'z erlariga ma'budga sig'ingandek sig'inishar ekan. Erini gapi ular uchun qonun ekan. Rahulni siz uyga olib keldingiz. To'g'ri. O'z farzandingizdek boqib katta qildingiz. Balla, u oilamiz a'zosiga aylandi. Hayotimiz mazmuniga aylandi. Yashang. Barakalla. Keyin esa u bizni tashlab ketdi. Siz tufayli. Uni siz haydab yubordingiz. Bu zulm edi. Bir onani o'z o'g'lidan ayirdingiz. Bu gunoh edi. Oilamizga putur yetdi. Bu tanazzul edi. Men erimni ma'budlardek ko'rar edim. Lekin ma'budlar yanglishmaydi. Demak, meni erim ma'bud emas. Faqat er. Erim gunohkor. Gunohkor. Nandini. Erim gunohkor. Yaptım. Günahkar. Akecan. Omur muasa tasavitur marenyam Bhargo Devasya Dhimahi Dhiyo Yo Na Prachodaya Siz uydan ketgan kundan boshlab onam qaytishingizni Xudodan so'rab yashadilar. Qayta ko'rish umidida ayriliq azobiga bardosh berdilar. Ular haqqi o'tinaman aka. Bir martagina uyga boring.
atigi bir marta aka. Bir kunga bo'lsa ham. Bir lahzaga bo'lsa ham. Lekin noyim, oilamiz kelini ekanliklarini his qilsinlar. Bunga ularni haqlari bor. Oyim 10 yil tikilib charchamagan suratga bir bor soyangiz tushsin. Boshqa hech narsa kerak emas. Yolvoraman akajon. Atiga bir marta boring. Keyin mayli qaytib ketavering. Hech kim yo'lingizni to'smaydi. O'sha kun, o'sha lahzalar. Onamizni qalblariga abadiy muhrlanib qoladi. Keyin onamiz bir umr o'sha munis lahzalar xotirasi bilan yashaydilar. Nahotki ularga shuni ham ravo ko'rmasangiz. کیا بے بسی ہے یہ کیا مجبوریاں ہم پاس ہیں پھر بھی کتنی ہیں دوریاں
Meni so'zlarimni yuragingga shunchalik og'ir olibsan-ki, uydan ketganingdan keyin loqal bir marta bo'lsa ham bizni yo'qlamading, o'g'lim. Qaytishimni istamasangiz, qaysi yuz bilan qaytaman, dada? Uyga qayt deb aytishim shartmi-da? Yoshimni, otang ekanligimni hurmati yo'qmi, o'g'lim? Siz meni yomon ko'rib qoldingiz. Endi hech qachon kechirmaysiz deb o'ylagandim. Shunday deb o'ylashga qanday jur'at qilding? Men seni shu xonadonga o'z qo'llarim bilan ko'tarib olib kirganman. Ilk bor mana shu xonadon ostonasidan o'zim olib o'tganman. Qanday jur'at qilding? Meni yaxshi ko'rmaysiz deb o'ylagandim, dada. Men seni yaxshi ko'raman, o'g'lim. Jonimdan ortiq ko'raman. Faqat buni senga ochiq aytolmagandim. Shu 10 yil davomida sira ko'z oldimdan ketmading. Seni bag'rimga bosib, jonimdan ortiq ko'raman deb aytish istagi bir daqiqa bo'lsin, dilimni tark etgan yo'q, bolam. Men senga bo'lgan mehrimni baralla aytolmaganman, xolos. Kattalarning jahli ularning muhabbati inikosidir, o'g'lim. Sen hammasini yuragingga yaqin olib, uydan chiqib ketding. Nega meni chaqirmadingiz? Darhol kelgan bo'lardim. Nima bo'lsa ham qaytib kelishim shart edi. Nega kelmading? Nega kelmading? Bu yer seni uying-ku. Sen oilamizni to'ng'ich farzandisan. Meni dilbandim, jigarbandimsan. O'g'lim. Men endi qarib qoldim. Ha, qarib qoldim. Kech bo'lsa ham. Dada. Kechir meni. Dada. Kechir, bolam. O'tirib so'rayman, kechir. Dadajon. Kechir. Dada. Kechir. Dada. Yonimga kel, o'g'lim. Ha. Hayotda shunday damlar bo'ladiki, yoshlar kattalarga to'g'ri yo'l ko'rsatadi. Men bir vaqtlar aka-ukani bir-biridan ajratib yuborgandim. O'tilaman sendan. Agar kechira olsang, kechir meni. Dada. Kechir. Dadajon. Ikkovinglar ham kechiringlar, bolalarim. Dada. Dada. Dadajon.